Assalomu alaykum. Hurmatli tomoshabinlar. Agar men ko'rinayotgan bo'lsam, ovozim muammosiz eshitilayotgan bo'lsa, ko'p odam ko'rmayotgan ekan o'zi. Boshlanishiga plus yozib yuborsanglar chatga zo'r bo'lardi. Soat 8 bo'pti. Kelishganimizdagi boshlab yuboramiz streamimizni. Rahmat javoblar kelgani uchun. Hop, kanalda aytib o'tilganidek, bugun bir nechta mavzular haqida gaplashamiz. Mavzular deganda aynan reaktorda qanaqa qilib o'rganish mavzusini ichida nimalar bor, nimalar o'rganamiz. Senior gacha chiqish uchun ko'proq nimalarni o'rganish kerak, nimalarni bilish kerak, hozir bozorda nimalar talab qilinmoqda degan savollarga javob berib o'tib ketamiz. Hammaga rahmat. Plus qo'yib ketganingiz uchun meni kanalimni a'zosi bo'lsanglar, tanisanglar kerak. Kimligimni o'zimni tanishtirib o'tishim hojati yo'q menimcha. Bugun streamimizda yana bir inson maqsadga kamerangizni yoqsangiz, o'zingizni ko'rib qo'yishsa. Bir inson anaqa qiladilar. Ishtirok etadilar. Mani ustozim, najot ta'limda o'quvchilar mani ustoz Shifu deb chaqirishardi. Bu endi ustozimiz Maqsud Karimov bo'ladilar. Menga shu reaktni o'rgatgan odam, reaktni qanaqa qilib yaxshi ishlatish va qanaqa qilib hozir mana seniorga tayyorlayapmiz. EPAM doirasida menga katta yordam beryaptilar. 2018 yildan beri yordam berib keladilar ishlarimda, o'sish jarayonida. Hozir 2017 yildan beri reaktor razrabochik bo'lib ishlasalar, 5 yillik aynan reaktor tajribalari bor va hozirda Maroqand LLC, aniqroq aytadigan bo'lsak, UPay degan platejniy sistemani eshitgan bo'lsanglar, o'sha yerda ishlaydilar. Senior frontend razrabochik bo'lib, undan tashqari yana xullas kompyuter dasturlash bo'yicha nima ish qilsa bo'lsa, hammasini qilib ko'rgan odam sifatida bugungi ko'proq advanced topiklarimiz haqida ulo gapiradilar mandan ko'ra. O'shaning uchun boshlasak bo'ladi menimcha. Hop, Maqsud aka, sizni yopib turaman. Xafa bo'lmaysiz. Keyin vaqt kelganda yana o'zingiz boshlab ketarsiz. Hop, ekranimni qo'shamiz streamni ichiga. Mana Maqsud aka ham ko'rinib turar ekan, yaxshi menimcha. Hop, boshlaydigan bo'lsak, bizada mana React birinchi bo'lib frequently asked questions degan narsamiz bor, ya'ni ko'p beriladigan savollarga javob berib o'tib ketamiz. React nimaligini hamma bilsa kerak. Bu aynan JavaScriptni UI interfeyslar yasash uchun kutubxonasi. Bu kutubxona aynan Angular bilan Vue'ga qaraganda buni ishlatish nisbatan boshida osonroq, lekin qanchalik prilojeniya ilovamiz kattalashgan sari shunchalik qiyin bo'lishi mumkin. Nimaga? Bu aynan kutubxona boshlanishida eng minimum sizga kerak bo'lgan qulay narsalar bor, undan keyin xohlaganingizcha ishlatishingiz mumkin. Aniq bitta qonun qoidalarga Angularga o'xshagan. React haqida qisqacha. Hop, birinchi bo'lib savolimiz, Reactni JavaScriptsiz o'rganishni iloji bormi? Bu savolga javob berib o'tib ketaman. Kimdir yozgan edi chatda, Reactni JavaScript ko'p o'rganmasdan o'rganish iloji bormi deb. React'ning JavaScriptsiz o'zi, agarda JavaScript haqida tushunchangiz bo'lmaydigan bo'lsa, o'rganish iloji yo'q, chunki aytib turgandek, bu JavaScript kutubxonasi, lekin ozgina bilim bilan boshlab olish mumkin. Lekin qanaqadir advanced topiklar keladigan bo'lsa, qanaqadir kutubxonani ichida, React kutubxonasini ichida yana ishlatayotgan bo'lsanglar, qo'shimcha kutubxonalar. U paytda sizlar sintaksisni ham, qanaqa kutubxonani o'zi ishlayotganini ham tushunishingiz kerak. Masalan, oddiy generator funksiya nimaligini bilmaydigan bo'lsanglar, Redux'ni o'rganish ham qiyin bo'ladi. Shuning uchun JavaScriptni yaxshiroq, iloji bo'lsa yaxshiroq o'rganib, keyin React'ga o'tish kerak. Bu siz iloji yo'q. Men boshida o'zim o'rganayotganimda, mana Maqsud akam guvohli, JavaScriptni zo'r bilmasdim, lekin React'ni yozishga harakat qilganimda bir necha marta qoqilganman. Ya'ni boshingiz devorga borib taqqa teganda muammoyingiz aynan reaktni ishlatish bo'yicha emas, javascriptdan bo'layotganini bilib olish uchun ham bitta savol atrofida aylanib yurib
yurulmasligi uchun ham JavaScriptni yaxshiroq bilish kerak. Hop. Bu haqida yana Bafurja balkim streamni oxirida ham savol-javoblar qismiga kelganda aniqroq qilib gaplasharmiz. Bu qisqacha javob bo'ldi. Undan keyin nega React Angular yoki Vue emas? Ani kuni Mayoq Us kanali, ya'ni Muhammad Javohir aka surat kanallarida ham React Angular yoki Vue qaysi birini o'rganing deb ko'plab savol berishdi. Bu savolga javob berganimiz edi. U kuni oldingizda o'rgata oladigan kim bo'lsa, qaysi birini yaxshi biladigan odam bo'lsa, masalan, yoningizda Angular senior bor yoki Vue ni biladigan senior razrabochik bor yoki React'ni biladigan senior razrabochik bor. Oldingizda qaysi birini o'rgata oladigan odam bo'ladigan bo'lsa, ya'ni chuqur bilimga ega odam bo'lsa, o'shani o'rganish kerak deb javob berdik. Lekin men o'zim holatimda birinchi bo'lib ozgincha React'ni o'rganib ko'rganman, keyin uje aytganimdek ustozimni menga o'rgata oladigan odam topganimdan keyin React'ga o'tganman. Bir-biriga solishtiradigan bo'lsak, React Angular yoki Vue'ni, Vue ko'proq framework bilan kutubxonaning o'rtasida turadigan bo'lsa, Angular aynan kutubxona, React bo'lsa, Angular aynan framework, React bo'lsa aynan kutubxona hisoblanadi. Angularda juda ham ya'ni qattiq qonun qoidalar bor. O'sha aytgandagi yozadigan yozmaydigan bo'lsangiz, tashqariga qonun qoidalardan tashqariga chiqib ketadigan bo'lsangiz, ishlatish qiyinroq bo'ladi. To'g'ri, ishlamaydi desa ham bo'ladi. React'da bo'lsa juda ham flexible, ya'ni sharoitga moslashib, o'zingiz asosiy qonun qoidalarga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, qolganlarini ishlatib, o'zingizga moslab ketaversangiz bo'ladi. Bu arxitektura tomonidan ham, fayllarning strukturasi tomonidan ham, undan tashqari kodlarni, komponentlarni bo'lish tomonidan ham React ancha flexible, flexible deganda moslashuvchan. Sizni o'ylagan ideyangizga, qilmoqchi bo'lgan ishingizga ancha moslashib ketadi. Undan keyingi savol, Redux'ni bilish shartmi? Redux'ni bilish shart, bunga ham qisqacha javob beramiz. Nimaga deyilgan bo'lsangiz, kodda ilovalar qilish boshlangandan keyin Redux deyarli 90% holatlarda ishlatilinadi, usiz iloji yo'q. Shuncha eng kamida middle bo'lib kirmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, ishxonaga Redux'ni bilish shart. Class komponentlar hozir ham so'raladim. Hop, o'zimni holatimdan kelib chiqaman. O'zim boshida class komponentlardan boshlanganman. Bu yil functional komponentlar bilan ishlash boshladim. Aynan bu yil deganda 2021 yil, 2022 keldi. Chunki undan oldingi qilgan ishlarimda funksional komponentlar menga kerak bo'lmagan va ilovani qilish boshlaganimda class komponentlar bilan yozishni boshlab, o'sha bilan tugatganman oxirgi ishimni. Keyin najot ta'limda dars berayotganimda class komponentlarni qisman o'tib, asosan funksional komponentlar bilan ishlaymiz. Suhbatda obligatorni class komponentlar so'raladi. Nimaga deydigan bo'lsak, sizlar qanaqadir eski dasturni yoki da eski ilovani albatta davom ettirishingiz kerak bo'lib qoladi. Masalan, o'zim ishxonamdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, EPAM System kompaniyasida 3-4 yildan beri davom etadigan juda katta proyektlar bor. Aynan React frontend yozilayotgan o'sha holatlarda qaysi komponentlar class komponentda, qaysi komponentlar funksional komponentlarda yozilgan bo'lsa, class komponentlarni yo tarjima qilish yoki yangi feature qo'shish kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta class komponentlarni bilmasdan ishni qilish iloji yo'q. Xo'p, keyingisiga o'tamiz endi. Bugun nima narsalarni ko'rib chiqamiz? Outline. Aynan nimaga React degan savolga javob beramiz. Qanaqa uni plus tomonlari bor? O'sha narsani ko'rib o'tamiz. Keyin junior, middle, senior Reactda nimalarni bilish kerak degan savollarga javob beramiz. Chunki Reactda topiklar ham o'sha novice, intermediate, advancedga qarab bo'linib ketadi. Undan keyin Redux nima va nimaga kerak? Kanalimga oxirga qo'ygan videoyimni ko'rgan bo'lsanglar, qisqacha gapirib o'tganman. Bugun shu narsaga ko'proq to'xtalamiz, aynan Redux'ga. Keyin formalar bilan ishlash. Undan tashqari UI kutubxonalar, React uchun qurilgan UI kutubxonalar haqida gaplashamiz. Styling, ya'ni CSSdan tashqari yana qanaqa qilib komponentlarimizni bezash mumkin, ya'ni stilda yozish mumkin. Making UI component bo'tgan UI library'larga o'xshagan o'zimiz qanaqa qilib custom dizaynimiz bo'ladigan bo'lsa, keyinchalik proyektimiz, loyihamiz kattalashayotgan paytda o'sha narsani komponent kutubxonasiga olib chiqish haqida ham qisqacha gapirilib o'tiladi. Undan tashqari
React'ni testlash, code styling formatlari va CI/CD haqida ham, ya'ni deployment oxirgi qilgan ishimizni live'ga qo'yib, production'ga chiqarish uchun nimalarni ishlatish kerak, nimalar bilan osonroq bo'ladi. O'sha narsalar haqida ham gaplashib o'tamiz. Xo'p, boshlaydigan bo'lsak, chatga qarab olamiz, hammasi yaxshimi, yo'qmi? Demak, yaxshi. Kommentlar yozib qoldirishayotgan ekan, Ulug'bek aka shutdi ekanlar. Present. Ketdik. Nega React degan savolga javob beramiz? React hozirgi 3ta asosiy frontend bilan ishlaydigan framework kutubxonalari orasida birinchi o'rinda turibdi. Ishlatilish protsenti, ya'ni foizi bo'yicha nimaga deydigan bo'lsak, birinchi bo'lib olib qaraydigan bo'lsak, virtual DOM degan tushuncha bor. React'ni o'zida bu juda ham performance optimization ga ta'sir qiladi. Ya'ni React dasturlarimizdan browserda ishlashi va tez ishlashiga ta'sir qiladigan narsa. Bu haqida ko'proq to'xtalamiz. Downward data flow degan narsa bor. Ya'ni bizda komponentlarimizdan iyerarxiyasi bor. Ya'ni app komponentimiz birinchi o'rinda turadigan bo'lsa, qolgan komponentlar bo'linib pastga tushib ketadi. O'sha bo'yicha hisoblaydigan bo'lsak, ya'ni data flow'imiz informatsiyani tushishi tepa komponentdan pastki komponentga props degan narsa orqali, ya'ni propertylar orqali sekin-sekin pastga tushadi, ya'ni tepadan pastga. Unaqa angularni olib qaraydigan bo'lsak, bu holatda two-way data binding degan narsa bor. U anaqada angularda pastdan tepaga ham, tepadan pastga ham bemalol ma'lumot almashishimiz mumkin va bu narsa osonroq, lekin bu ish jarayoni davomida muammolarni keltirib chiqarish mumkin. Ko'pgina muammolarni keltirib chiqarish mumkin. Oramizda angularchilar bo'lsa, balki mendan yaxshiroq bilishar bu narsalarni. Lekin men bilgan narsam shu. Xo'p, React Native'ga keladigan bo'lsak, eshitgan bo'lsanglar, React da dasturlash web ilovalarni dasturlashdan tashqari mobil ilovalarni ham dasturlash mumkin. React Native orqali, React Native React'dan uncha katta farq qilmaydi yozilishi bo'yicha, ishlatiladigan narsalari bo'yicha, lekin mobil ilovalarni o'zini qo'shimcha SDK'si, ya'ni Software Development Kit degan narsa orqali qo'shimcha kamera bilan, ya'ni telefonning o'zining ichki devaislari bilan ishlaydigan qismlarni bog'lasanglar bo'ladi va undan tashqari mobil uchun HTML kod yozilmaydi, u yerda XML yoziladi va o'shalardan foydalanadi. Ya'ni React'ni biladigan odam sirasi mobil ilova yozib ketishi osonroq bo'ladi. Hozir masalan gibridning prilojeniya yozilayotganda iOS'ga ham bir vaqtda yozsanglar bo'ladi, o'sha Android'ga ham bir vaqtda yozsanglar bo'ladi React Native orqali. Undan oldin Microsoft Mobile bor edi. Endi bu narsani qo'shmaymiz. Hozirgi paytda bunaqa eng mashhur kutubxonalardan Flutter o'rganishyapti, lekin Flutter chiqmasidan oldin React Native ancha mashhur edi. Hozir ham yozishadi. Hozir ham React Native dasturchilar juda ham ko'p va shuning uchun ham bu ham bitta plus React tomonidan. Undan tashqari community deydigan bo'lsak, React'ni rivojlantiradigan va React'ni ishlatadigan React'ga qo'shimcha kutubxonalar va qanaqadir toollar qo'shadigan odamlar juda ham ko'p. Nimaga deydigan bo'lsak, birinchi o'rinda React Facebook kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgani uchun juda ham kuchli dasturchilar bu React'ni yangi versiyalarini ustida ishlashadi. Bu xuddi o'sha misol qilib Dan Abramov degan Redux'ni muallifi haqida ham gapirib o'tishimiz mumkin. Shuning uchun ham community juda katta bo'lgani uchun hali beri o'lib qolmaydi. React'ni poddershkasi, ya'ni support deb aytiladi, poddershkasi hali o'lib qolmaydi va har doim yangilanib ketyapti. Shuning uchun community'ga ham e'tibor berish kerak. Agar Angular community'si ham yaxshi, nimaga uni Google poddershka qiladi. React'ni bo'lsa Facebook, Vue biron bitta katta organizatsiyaga, ya'ni kompaniyaga bog'liq emas. Shuning uchun nisbatan React bilan Angularni o'rgangan yaxshiroq deb aytiladi, agarda community'ga e'tibor beradigan bo'lsak. Keyin easier to learn yozib qo'ydik. Bu nisbatan bu narsa nisbiy tushuncha, nimaga deydigan bo'lsak, porog vhождения degan narsa bor. Har bitta dasturlash til bunaqa framework kutubxonalarining ichida, ya'ni boshlab olishingiz React'ga nisbatan
osonroq Angular bilan Vue'ga solishtirganingizda, chunki siz oddiy JavaScript faylda ichida yozasiz, siz JavaScript qonun-qoidalariga bo'ysunasiz, undan tashqari sizga JSX qo'shiladi va sizda aniq qonun-qoidalaringiz kamroq Angularnikiga nisbatan. Shuning uchun React'ni o'rganish osonroq. Boshida kirish to'g'riroq. Angularni o'rganmoqchi bo'lsangiz, JavaScript'ni o'zini bilib turib, Angularni boshlab ketish sal qiyinroq bo'ladi. Nimaga desangiz, Angularni o'sha ikkinchi versiyasidan boshlab, ya'ni AngularJS haqida emas, Angularni o'zi haqida gaplashyapmiz. AngularJS bu birinchi versiyasi. İkinci versiyasidan boshlab hamma narsa TypeScriptda yoziladi. TypeScriptni ham qo'shimcha o'zini featurelari bor. O'sha narsani o'rganib chiqmaguncha sizlar Angularda yozishingiz qiyinroq bo'ladi. Hop. Keyingi qismga o'tamiz. Virtual DOM haqida ko'proq gaplashamiz degan edim. Virtual DOM degan narsa bor bizda, React'imizda. Virtual DOM nima? Bizda DOM. Nega React deganingizga ham qo'shimcha qilib ketdi. Nega React? Menimcha endi nisbatan men endi o'zim ko'rayotganimni aniq qilaman. Menimcha hozir talab React'ga ko'proq bo'ldi. Men vakansiyalarni ko'rib, shu vakansiya kanalida, gruplarda shuni ko'rgan aniqlab aytaman. React'ga talab ko'proq. Masalan, Angular'ga unchalik ko'rganman, lekin Vue'ga ko'ra, lekin Angular ham zo'r, Vue ham zo'r. Bizda de hozir mana shu O'zbekistonda ko'rgan. Shu talab hozir React'ga ko'proq bo'layotgandek tuyuladi. Agar React'ni o'rganilsa ham yaxshiroq deb hisoblaymiz. Qanaqadir ekzotikki narsa o'rganadigan bo'lsangiz, masalan Ember deylik. Ember degan shunaqa kutubxona bor. React bilan Angular alternativasi birinchi chiqqanidan o'sha narsani o'rganadigan bo'lsangiz, O'zbekistonda bu narsa deyarli hech qaysi kompaniyada hozir o'zi ishlatilmaydi. Bunaqa narsani o'rganib ish topolmay qolishingiz mumkin. React'ni ko'radigan bo'lsak, Angular bilan Vue'ga qaraganda ancha bozorda talab kattaroq. Va shu tendensiyani ko'radigan bo'lsak, butun dunyo bo'yicha ham xuddi shunaqa holat. Endi qaytadigan bo'lsak virtual domga. Bizda dom degan tushuncha bor web dasturlashda, ya'ni front endda. Dom bu document object model, ya'ni sizlarda har birta HTML taglaringizning iyerarxiyasi bor. Birinchi bo'lib HTML degan elementimiz bor, keyin uning ichida head bilan body bor, bodyning ichida keyin bo'lishi mumkin section bo'lishi mumkin yoki de footer, header va hokazo va hokazo. Har birta element bizda dom element deb hisoblanadigan bo'lsa, o'sha narsalar bilan ishlash uchun bizda virtual dom degan tushuncha bor React'da. Qisqacha tushuntirib o'tib ketaman. Virtual domimiz bu bizda oddiy domni anaqasi, kopiyasi, faqatgina JavaScript obyekt ko'rinishida. Oddiy domimiz o'sha XML ko'rinishida bo'ladigan bo'lsa, obyekt ko'rinishiga olib keladigan bo'lsa, virtual domda xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Masalan, mana bu narsani body deb hisoblaydigan bo'lsak, sectionning ichida qanaqadir ikkita yana div elementimiz, mana bu narsamiz ham footer ichida qanaqadir boshqa div elementimiz bor deb hisoblaydigan bo'lsak, xuddi shunaqa iyerarxiya bo'yicha ketadi. Virtual domni bizga kerakligining sababi o'sha oddiy dom bilan ishlash jarayonida bizda maxsus metodlarimiz bor. Query selector, get element by id yoki get element by class name degan narsalar bor. Har bittasini ishlatish uchun butun sahifamizni JavaScript analiz qilib chiqish kerak bo'ladi. Lekin u analiz davomida HTMLni rotatsiya qilib chiqish, ya'ni ichini aylanib chiqish juda ham expensive narsa deyiladi, ya'ni qimmat. Sizni performansingizga ilovasi tez ishlashiga juda ham katta ta'sir o'tkazadi. Shuning uchun virtual dom degan tushuncha mexanizm ishlab chiqilgan anaqa React'ni ichida, ya'ni oddiy obyektga domni ko'chirib qo'yishganining sababi u obyektni ichida aylanib chiqish
ancha tezroq bo'ladi. Bu solishtiradigan bo'lsak, grafiklari bor, ko'rib chiqishingiz mumkin, keyroq juda ham tez oddiy don bilan ishlashga qaraganda. Undan tashqari sizni mana shu elementlaringiz orasida, masalan, mana bu element o'zgardi deylik. Bu elementingiz o'zgardi. O'zgargandan keyin siz quruq JavaScriptdan o'zida yozayotgan bo'lsangiz, har bitta narsa o'zgarganida sizrazi domni o'zgartirishni boshlaysiz. A virtual dom bilan ishlayotgan paytingizda bitta elementingiz topdingiz. Topganingizdan keyin u elementga boshqa bog'liq element borligini ko'radi. Masalan, o'sha footer elementni aytdik. Footer elementi ichida boshqa elementimiz bor deylik. O'sha element bog'liq elementni topadi, keyin solishtiradi. Oldingi virtual dom versiyasi bilan hozirgi virtual dom versiyasini solishtiradi. Keyin rostdan ham o'zgarish bor bo'ladigan bo'lsa, o'sha paytdagina sizni domingizni, ya'ni HTML strukturangizni qisman obnovleniya qiladi. Anaqada bo'lsa, oddiy JavaScript bilan ishlayotgan bo'lsak, bu narsani iloji bor, lekin juda ham sizga katta ta'sir o'tkazadi anaqangizni ilovangizni tez ishlashiga. Virtual dom haqida gapirib o'tdik, keyin общий topiklar haqida gapiramiz. Hozir nimalarni bilish kerakligi haqida, ya'ni 2022-yilda React dasturchi bo'laman degan odam, to'g'ri frontend dasturchi bo'lib shug'ullanayotgan odam Reactni o'rganayotganda nimalar bilish haqida qisqacha gapirib o'tib ketamiz. Bu общий esa hammasiga leveldan qat'iy nazar nimalarni bilish haqida gapirib o'tib ketamiz. Class va funksional komponentlarni bilish kerak. Chunki boy aytib o'tgandek, class komponentlarsiz ishlashni iloji yo'q katta kompaniyalarda. Timbole bu narsa. Funksional komponentlarda hamma yozadi, lekin class komponentlarni ham ishlatishni bilish kerak. React Router o'sha bilamiz, sahifadan sahifaga o'tayotganimizda bizda brauzerimizning navigatsiya qismida o'zgarishlar bo'lishi va history, ya'ni istoriyamizga tushishi uchun, brauzerimizning istoriyasiga tushishi uchun navigatsiyamizni osonlashtirib beradigan virtual domni ham bilish kerak. React Router'ni bilish kerak. Virtual dom haqida gapirib o'tdim va buni ham bilish kerak. Keyin patternlar bor bizda. Pattern deganda qisqacha ma'nosini aytib o'tib ketaman. Pattern bu qanaqadir muammoni yechish uchun yo'l, ya'ni yechimni ideyasi, lekin yechimni o'zim emas. Sizga masalan kodni tayyor ko'chirib olib kelsangiz, ishlatib ketadigan narsa emas. Bu общий ideologiya. Qanaqa qilsangiz mana shu muammoni yechish mumkin degan savolga javob beradigan narsa bu patternlar bo'ladi. Shu patternlarning ichida hook patternlar, render props pattern, hooklar bilan ishlash, container va presentation komponentlarga bo'lish patterni, keyin compound pattern deb aytiladi. O'sha narsani ham bilish kerak. Chunki masalan, middle darajasiga topshirayotgan bo'lsangiz, kompaniyada albatta patternlar haqida so'raladi. Senior bo'lsa, seniorda bu narsasiz umuman iloji yo'q. Patternni bilmasdan senior bo'lishi iloji yo'q. Bu yerda hozir qisqacha qilib yozganman. Undan juda ham ko'p o'z patternlar. JavaScriptni o'ziniki bor, undan tashqari yana Reactni o'zinikini qisman yozib ketganman. Keyin props validation degan narsa bor. Reactni qisman biladigan bo'lsangiz, hozir props degan narsa, ya'ni property bizda ota element bilan bola elementni bog'lab beradigan narsa bizda props hisoblanadi. Ya'ni tepadan pastga ma'lumotni jo'natib yuborayotganimizda biz xuddi attributlarga o'xshab, HTML dagi attributlarga o'xshab nimadir ma'lumotni yozamiz. O'sha pastda turgan bizda komponentimiz tepadan ma'lumotni oladi va tepadan ma'lumotni olayotganda uni validatsiya qilish kerak. Validatsiya bu ya'ni bizi kutuvamizda string, ya'ni yozuv kutuvamizda, lekin tepadan son kelyapti. O'sha narsani bizi tekshirib olishimiz kerak. O'sha narsa validatsiya deyiladi. Bizda tepadan kelyotgan ma'lumotni pastda tekshirib olish uchun bir nechta usullar bor. Birinchi bo'lib prop types ishlatsak bo'ladi. Ya'ni React kutubxonasini o'zi mualliflari Facebook kompaniyasi ishlab chiqqan alohida yana qo'shimcha nimasi bo'ladi. Kutubxona bu ham prop types, o'sha narsani bog'lab ishlatish kerak. Har doim prolojeniyani dumalab tushmasdan yaxshi ishlashi uchun va oldindan tekshirib bilib olishingiz uchun ma'lumotlar to'g'ri yoki noto'g'ri kelayotganini. Bundan tashqari bunga qo'shimcha qilib TypeScriptni ham etsak bo'ladi. Nimaga deydigan bo'lsangiz, TypeScriptda strong typization degan narsa bor, ya'ni ma'lumot turlarini oldindan belgilab, oldindan tekshirib
keçiş mecburi TypeScript'te. Eğer de React ilave edilen JavaScript demez, TypeScript'te yazı diyen bir şeyle, hele prop types işletişiyle şart demez. Hemen arsa ozi icalini tiplerini belirleyip getirken bu şeyle. Mesela isim degen narsaga har doim string yazı keledi. Yaş degen narsaga har doim son keledi de belirleyip getirdi. TypeScript'te yok ki prop types'te har doim silen birleşeniyle production'ge yani uca ham işlet otken payette dümelep çüşünün şansı kemeye dence. Lekin halen şans var. Ha, bundan ki redakt hakkı yapıyoruz. Ne dedi ismi ki? Koşumca falan. Prop types'te uca yani asasen ne gibi işletişi. Şu, mesela ben kemende işle olsuz. Kemende işleyen partiyizde prop types'e getirmeye olsuz. Hoş, kemende işle olsuz. Bir de Kaiser kampanyada siz olsuz. UI kampanyada. Prezentasyonda kampanyada olsuz. Kanteyen kampanyada. Props'larını ucuz teşekkür ediyoruz. Yani ama kampanyada olma. String ano kırış gire, yuki number kırış gire, yuki ano yos bit olsuz de. Kuda siz kampanyacıyız siz yasa olsuz. Kampanyacıyız ki dokumentasyon yazgen de burası. Çünkü bu kampanyacıyız boşka adam işlemişim mümkün, boşka adam gibi birasız. Siz onge oldu ki bağırıp, mene mamamız ki string kırgız için gire, mamamız ki number kırtık koymayın, yuki falan number kırış gire, eğitim oturmayız de. Mene şu dokumentasyon var, mene şu ki property'in kurulsan, kuduşunarsan kırgız. Kuduşuna kırış gire, sanki kendi kereli mamamda kuduşu, kereli korunuşta çıkaz verildi. Tipi dokumentasyon de. TypeScript'ten kuduşuna kadı. TypeScript'ten interface'den, type'den teşekkür ettik kendisi. Yani prezentasyon kampanyada geçiştik. Çünkü tip bizi teşekkür ettik oz. Konkret ne sizge? TypeScript'e sıfırladı yani. Kompilatör işlemiydi ucu. Sanki bana ama sen de orada tipte kırt olsan, maç tipte kırt için kere edip duradı. Kuduşu tipte kırtmaz işlemiydi. Aslında prop types'ten kep çıkardı yani bu ses. Konsolizde prosto warning çıkardı duradı. Sizge informasyonunu çıkardı duradı. Çünkü kemçiligen bitti şunu dedi. TypeScript'te olsa sizge kompilatriz yok, ben bu tipte kırt desen, sen o tipte kırt olsan da doğrulama mühüsü durur hadi. Şunu nasıldı. Asılsan command işle otkendi. Kinçereye command demez. Uz işle otkendi. Kovap kampanyası yığıl geldi. Böyle çıkan kampanyatiz yani kanak tip kırgızı, yani hayal izi uşa götürüş gelemez. Şöyle kırt otken malum otkendi. Yasak bir tez bul, işinden çıkardı. Kinçereye işle otkendi. Basta kem etkenlerdeki kod yazı otken paytıyla da bu narsa işliydi ve şu narsa çılada eğer de not doğru bugün bu ise prop types halatı da prop types halatı da fakat informasyon sizge zemeçeni verip getirdiğin bu ise TypeScript halatı da sizde umumi pırlajeni zagruzkayan bu miydi? Toys browser'da açılgenden keyin ve ondan taşkarı hama yok aşıkkalarını korsatıp duradı. Redux kekeledigen bu ise Redux haqida to'liqroq to'xtalamiz, lekin redaksiya ham bilish kerak. Har qanaqa holatda bu leveldan tashqari, lekin majburiy deb juniorlarga etish g'alati bo'ladi. Nimaga degan bo'lsa, junior o'zi endi o'rganib kelgan odam, lekin tavsiya qilinadi. Code splitting bu narsani noto'g'ri qo'shib ketib qolman bu joyga. Bu haqida ham gaplashib o'tamiz. Endi levellarga keladigan bo'lsak, hop. Prop level A'ya keladigan bo'lsak, mana juniorni olib qaraydigan bo'lsak, junior bizda nimalar bilishi kerak? Birinchi o'rinda bizda prop types degan narsani aytib o'tdim. Juniorimiz bizda o'sha narsani bilishi kerak. Qana qilib ishlatishini va qanaqa ashibga ko'rsatyapti va nimaga ko'rsatayotganini har bittasini biladigan darajada o'rganishi kerak va ko'nikmalarga ega bo'lishi kerak. Bundan tashqari komponentimizni life cycle degan narsasi bor, ya'ni komponent domga qo'shildi, komponent o'zgardi va komponent domdan olib tashlandi degan 3 ta asosiysini aytadigan bo'lsak, ya'ni yashash sikllarini bilishimiz kerak komponentni. Bu siz iloji yo'q. Chunki bu narsani bilmasdan turib bizani React ilovani yasashimizni va u narsa to'g'ri ishlashini biz boshqara olmaymiz. Shuning uchun komponent life cycle biz aytgan. J6 nimaligini agarda tushunchani bilmaydigan odamlar bo'lsa,
aytib o'tib ketaman. JSX bu ES6 ga qo'shimcha sifatida extension deyiladi. Расширение ruschasiga qo'shimcha narsa. Sizni sintaksisingizni sintaksisingizga XML'ni qo'shib beradi. Siz OS komponentlar yozganingizda xuddi HTML tag yozganingizdagi ishlatib ketishingiz mumkin, agarda React bilmaydigan odamlar bo'lsa. Shuna JSX ni sintaksisini juda ham yaxshi bilishingiz kerak. Bu levelingizdan qat'iy nazar. Bundan tashqari reference va eventlar. Event deganda o'sha 10 klik, on mouse over, on mouse leave va hokazo va hokazo. Shunaqa eventlar qanaqa ishlaydi va nima uchun ishlaydi, nimaga bunaqa ishlayapti? Synthetic eventlar nimaligi haqida ham bilish kerak. Reactning ichida mexanizm qanaqa tuzilganligini ham bilish kerak. Reference deganda aynan DOM degan qanaqadir bitta elementga bog'lanish qanaqa ro'y beradi. O'sha narsani ham, referenslarni ham bilish kerak. Undan keyin controlled uncontrolled komponentlar degan tushuncha bor Reactning o'zida. Ya'ni komponentlarimiz bo'lishi mumkin controlled uncontrolled. Bu haqida qisqacha aytib o'tadigan bo'lsam, bizda oddiy formamizni oladigan bo'lsak, avtorizatsiya formasini yoki de biz qilib ko'rishimiz mumkin bo'lgan oddiy narsa bo'ladi. Nima desa bo'ladi? Bitta input field, input fieldga nimadir yozganimizdan keyin u narsa o'zgaradi, sirasi domni ichida. Agarda bu narsani state orqali qilib, statega yozib va state o'zgarishiga qarab turadigan bo'lsak, ilovamizdan ichida komponentimizning ichida bu narsa controlled komponent hisoblanadi va bunaqa qilish ko'p holatlarda to'g'ri hisoblanadi. Lekin undan tashqari biz referenslar bilan ishlashimiz mumkin. Ya'ni xuddi oddiy JavaScriptda yozayotganimizdagi reference link domdagi elementga link bo'lib berib qo'yamiz. O'sha narsa o'zgaradi va o'sha narsa o'zgargandan keyin biz state'da o'zgarishini emas, domdagi elementni o'zgarishiga onchinchi event qo'yganmiz deb hisoblaymiz-da, u narsa uncontrolled component hisoblanadi. Performance tomonidan olib qaraydigan bo'lsak, controlled ni foydasi yaxshiroq va React ning mexanizmini ichiga chuqurlashadigan bo'lsak, bizda controlled eventlar to'g'riroq ishlaydi. Undan keyin hook, qanaqa hooklarni bilish kerak junior odam. Obligatorli bu narsa use state, chunki statelessiz React de deyarli hech narsa qilib bo'lmaydi. Ikkita asosiy, uchta asosiy narsamiz, bittasi virtual dom, bittasi state, bittasi props bo'ladigan bo'lsa React'da use state hookini ishlatishni bilish kerak. Keyin komponentimizdan yashash sikllarini belgilab beradigan va har bitta siklda qanaqadir side effektlarni bajarish uchun yoziladigan narsa to'g'ri ishlatiladigan hook, use effectni ham bilish kerak. Ya'ni komponent domga qo'shilganda nima amalni bajarish kerak, komponent o'zgarganda nima amalni bajarish kerak va komponentimiz domdan olib tashlanganda nima amalni bajarish kerak, o'sha narsani belgilab beradigan hook. Keyingisi o'sha user ref, tepada aytib o'tganimdek, reference, ya'ni domdagi elementga just Reactni bog'lash uchun ishlatiladigan hook bu user ref, o'sha narsani bilish kerak. Keyin endi middlega o'tamiz. Hop. Endi kontekstga keladigan bo'lsak, middle odam middle nimalarni bilish kerakligiga qaraydigan bo'lsak, birinchi kontekstdan boshlaymiz. Kontekst, ya'ni bizda muammoimiz bor. Reactda aytib o'tganimizda buni plus tomoni ham, minus tomoni ham aynan tepa state'imiz, to'g'ri, ma'lumotimiz tepadan pastga qarab tushadi, pastdan tepaga qarab chiqa olmaydi. O'sha paytda komponentlarning orasida muloqot qilish uchun bitta levelda turgan, ya'ni aka-uka komponentlar, bitta otaga ega bo'lgan aka-uka komponentlar orasida ma'lumotda almashinish uchun bizda kontekst degan tushuncha bor. Shu narsani bilish kerak. Middle React razrabochik. Undan keyin performance optimizationga kelamiz uje. Ozgincha bo'lsa ham bu narsani bilish kerak. Reactda memoizatsiya degan narsa bor. Bu class komponentlar bilan ishlagan odamlar ko'proq tushunchaga ega bo'ladi. Hozir gapirayotganimda oldin should component update degan bizda life cycle method bo'lgan. O'sha narsaga qarab nimadir side effect, ya'ni amallarni bajarsak bo'lgan komponentni yashash siklining ichida.
Agar da bize memoizatsiyani ishlatmaydigan bo'lsak yoki noto'g'ri ishlatadigan bo'lsak, qanaqadir updatelar bo'ladigan bo'lsa, domimizning ichida, ya'ni kerak emas updatelar bo'ladigan bo'lsa ham, butun ko'proq narsa re-render, ya'ni qaytadan dom tizilib ketishi mumkin. Tizilib ketish deganda o'zgarib ketadi kerak emas holatda. O'sha narsani tekshirish va aniqlab ortiqcha re-renderlarni qo'ymaslik uchun bizda React memoizatsiya degan narsani bilish kerak. Undan keyin unit testlarga kirib, to'g'riroq testlashga kirib kelishimiz kerak. Biz middle bo'lganimizdan keyin test anikuni emas, ancha bo'ldi. Kanalimga unit testlar haqida yozgan edim. O'sha yerda bu narsasiz bizda iloji yo'q. Aynan EPAM kompaniyasi haqida gapiraman. Bizda deb chunki middle dasturchi testlasiz middle dasturchi bo'la olmaydi. Chunki har bitta katta kompaniyalarning proyektlarida har bitta qilingan ish uchun, har bitta kompaniya uchun testlar yozib o'tilinadi. Endi Redux'ni boy etib o'tdim general topic deb, lekin middle odam bu narsani aniq bilishi kerak. Qanaqa qilib ishlayapti, nimalari bor? O'sha masalan junior reducer nima, action nima, store nimaligini bilish kerak bo'lsa, u yerda tonkistlari, ya'ni ichiga kirganda mayda-chuyda narsalarini middle dasturchi bilish kerak Redux'da. Bundan tashqari hooklarimiz bor. Tepada aytib o'tganlarimiz 3 ta hookdan tashqari React'ning o'zidan kelib chiqadigan hooklarni aytaman. Men boshqa kutubxonalarning ichidan beradigan hooklarni aytib o'tganim yo'q. Bu yerda use memo, o'sha React memoizatsiya bilan ishlash uchun va qisman bizda funksiyamiz qaytarib berayotgan qiymatlarni saqlab qo'yib eslab qolish uchun ishlatiladigan use memo anaqasi hooki, undan keyin use callback, bu yerda ham use memoga yaqinroq ishlaydi, lekin u yerda funksiyaga bo'lgan linkni esda saqlab qoladi, memoizatsiya qilib qo'yadi, bu yerda natijani o'zini qiladigan bo'lsa. Undan keyin use reducer degan narsa bor, ya'ni use state ni advanced raw versiyasi, use state imizda oddiy primitive tiplarni saqlaydigan bo'lsak, use registerda ko'proq nimalarni saqlasak bo'ladi? Advanced reference type'larni saqlash osonroq bo'ladi va uni qo'shimcha feature'lari bor. O'sha payt uchun use registerni ishlatishni bilish kerak. Keyin kontekst haqida gapirib o'tdim. Kontekstdan foydalanish uchun bizda use context degan hookimiz bor va custom hooklarni yasashni bilish kerak. Xo'p, shu joyda bir qarab o'tib ketamiz. Nimalar yozishayotganligi haqida. Redux va hokazo savollar yozishayotgan ekan. Savollaringizni yozib keturinglar, hammasi haqida agar javob ololmasanglar, birin-ketin gapirib o'tib ketaveramiz. Kontekst haqida yozishgan ekan, keyin va hokazo. Va hokazo. Xo'p. Faqat Vue bilan React'ni solishtirmanglar. iPhone kak React bo'lsa, Vue bu Xiaomi copy paste qiladi darrov. Hay. Zo'r kommentariyalar bo'lgan ekan. Aktiv qatnashayotgan Umurzoq Toshkentovga rahmat. Endi seniorga keladigan bo'lsak. Seniorda uje asosiy mexanizmlarni ishlashini biladigan bo'lsak, u yog'iga hamma narsani performance optimization va code styling chiroyli bo'lishiga va yaxshi ishlashiga biz harakat qilishimiz kerak. Uning uchun nima bor? Hamma client side rendering va SPA bo'yicha ishlaydigan, ya'ni bir sahifali ilovalarda ishlaydigan narsa framework va kutubxonalarning ichida shu jumladan React ham muammosi bor, ya'ni search engine optimization, ya'ni SEO bilan muammo bor. Indeksatsiya, ya'ni Google'da qidirganingizda sizni React'da qilgan dasturingizdan ko'ra oddiy server side rendering, shu PHP bilan yozgan saytingiz tepa indeksatsiya bo'yicha tepada turadi. Nimaga? Chunki single page application'li u narsaga optimizatsiya qilinmagan. O'shaning uchun biz bilishimiz kerak, albatta server side rendering qanaqa ishlashi va SEO optimizatsiya uchun nimalar qilishimiz kerakligi haqida va
Next.js hozir eng ko'p ishlatilayotgan kutubxona, SSR uchun eng ko'p ishlatilayotgan kutubxona Next.js hisoblanadi. O'sha narsani bilish kerak va SSRda static SSR bilan SSR degan narsa alohida bo'linadi. O'sha narsalarning nima farqi bor va qaysi birini qaylat uchun ishlatilishi kerak degan savollarga javob berib, o'sha narsani ishlata oladigan bo'lishingiz kerak. Va Gatsby degan alohida yana kutubxonamiz bor. O'sha narsani ham misol qilib keltirib ketsak bo'ladi. Undan tashqari performance optimization, tepada aytib o'tgan o'sha 100 memo'larni ishlatishni, huklarni to'g'ri joyda ishlatishni, ya'ni qiymatlarni saqlab qo'yib, memoizatsiya paytida kerakli paytda o'zgartirishlar, re-renderlarni yo'q qo'ymaslikni, hamma narsani optimizatsiyaning ichiga kirgizib yuborsak bo'ladi va undan tashqari har bitta aytib o'tgan boyagi patternlarni ham o'zini ishlash uchun oladigan vaqti bor. Qaysi birini qattiq ishlatsak yaxshiroq bo'ladi degan savolga ham javob berib, o'sha narsani o'zimizning holatiga moslab ishlatib ketishni bilishimiz kerak. Patternlar haqida ham qisqacha gapirib o'tib ketdim. Integration oldin middle'da unit testlarni biladigan bo'lsak, bu yerda integration va end-to-end testing haqida gapirib o'tishimiz kerak. Ya'ni avtomatizatsiyalashtirilgan testlarni ham ishlatishni bilish kerak. Siz har bitta yangi feature qo'shyapsizmi? O'sha narsaga test yozasiz. O'sha narsani siz barmog'ingizni bosib ko'rib chiqmasingizdan oldin avtomatizatsiya qilingan testlar sizning o'rningizga har bitta narsani yozib, formani ichiga qiymatini kirgizib kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha narsada qaytayotgan qiymatni tekshirib, sizni o'rningizga tekshirib ketib beradi. Bu narsa testlashni, avtomatizatsiya qilishni ham bilish kerak. Undan tashqari TypeScript React'da seniorga kelganda TypeScriptni middle'da ham qo'shib yuborsa bo'ladi TypeScriptni, lekin nisbatan seniorlarga xos deb hisoblayman. Nimaga deydigan bo'lsak, TypeScript bu Angularga solishtiradigan bo'lsak, bizaga must-have narsa emas React o'rganayotgan paytimizda. Lekin o'sha strong middle yoki de senior bo'lmoqchi bo'ladigan bo'lsanglar, TypeScript siz iloji yo'q. Web security degan narsa, bu narsani o'zim ham jazor tushunmayman, lekin ya'ni React dasturlarining ichida xavfsizlik qanaqa ishlash kerak, to'g'ri xavfsizlikni to'g'ri amalga oshirish uchun qaysi joylarda nimalarga e'tibor berib ketish kerakligini hamma narsani bilish kerak senior razrabochik. Bu narsa haqida endi o'zim o'rganyapman, maxsus ekan balkim qo'shimcha qilarlar bunga. Undan tashqari Webpack bilan Babel, hammamiz Reactni o'rganayotgan paytimizda create react app degan narsani ishlatib o'rganib qolganmiz. Biza lekin uning ichida pod kapotim, ya'ni mexanizm qanaqa ishlayotganini qiziqib ko'rmagan odamlar ko'p. O'shaning uchun bundler deb aytiladi o'zi Webpack. Webpack qanaqa ishlayotganini bilishimiz kerak. Bu o'zimiz ham create react appga o'xshab qanaqadir mexanizmni tuzib chiqib React dasturini ishlatishni bilishimiz kerak va transpiler Babel deb aytiladi. O'sha JSX-imizni ES5 sintaksisga qanaqa qilib tarjima qilsa bo'ladi yoki ES6 ni o'sha yana ES5 ga tarjima qilgan paytda Babelni qanaqa nastroyka qilish kerak, qanaqa pluginlarni ulash kerak, qanaqa amalga oshirish kerak, shu jarayonni, o'sha narsalarni ham bilish kerak va o'zi noldan nastroyka qila olish kerak. Senior razrabochik bu. Keyin reconciliation algoritm deb aytiladi. Bu anaqaning ichiga kiradigan bo'lsak nima desa bo'ladi, Reactni o'zidan ichiga kiradigan bo'lsak reconciliation algorithm React haridigan bo'lsak, shunaqa dokumentatsiyani ichida bor, advanced guidesni ichida. Bu aynan qanaqa qilib elementlarni, virtual domdagi elementlarni o'zgarayotganini tekshiradigan algoritm hisoblanadi. O'sha narsa mexanizm qanaqa ishlayapti, qanaqa holatda ishlaydi, qanaqa holatda ishlamaydi va performansga qanaqa ta'sir qiladi, o'sha narsalarni ham bilishimiz kerak. Xo'p, bu narsalar haqida gaplashib o'tdik. Endi Redux'ga o'tmasimizdan oldin sekin kommentariyalarni qisman ko'rib chiqamiz. Web security haqida qo'shimcha qila olasizmi maxsus aka? Web security'ye asosan nima bo'ladi? Klient taraf bo'lgan uchun klient tarafdan jo'natiladigan ma'lumot nima bo'ladi asosan? O'shalarni farqsiz jo'natish,
Okay. Bu narsa haqida balkim keyinchalik yana qo'shimcha qilarmiz. Ya'ni bu streamdan tashqari security'ni qanaqa qilib ishlatish, security'ni qanaqa qilib amalga oshirish bo'yicha. Endi sekin ko'rib chiqadigan bo'lsak, men gaplarimga qo'shimchangiz bo'ladigan bo'lsa, har qanaqa mavzuda maqsadga gapirib tursangiz, men sekin kommentariyalarni belgilab chiqardim. SR ga qo'shimcha qiladigan bo'lsa, SR O bilan mana hammani birgan hamma mana shu HTML bilan joyimiz server tarafda render qilardi. Masalan, nima qilardi? Versiyasi bo'lardi, backendchi bo'lardi. Backendchiga birinchi versiyani berib olish kerak bo'ladi. O'sha dizayn birinchi asoslanmaga tushib dizayn qilinadi, dizayndan keyin versiya qilinadi. Keyin o'sha qilingan versiyani backendga beriladi. Keyin backendchi shu HTML, HTML CSS rasmlarni imijlar olib turib, backendni render qiladi. Browserga kirganingizda tayyor o'sha PHP'dan o'tib anaqotgan backenddan o'tgan UI'ni o'sha HTML CSS JavaScript'ni kiradi. Mana shu server side render mana asosi shu mana. Siz backendda render bo'lib kelyapti. Xo'sh, mana shundan boshlangan. Nima qilardi? Render qiladi, qaytaradi. Keyin nima bo'ldi? Keyin mana shu hamma narsa client tarafga o'tib ketdi. JavaScript'da render qiladigan bo'ldi, client tarafda render qiladi. Ular mana Angular, Vue, React mana shundan chiqib keldi. Asosiylari. Keyin backendga API chiqarib beradi. O'sha keyin keyin shu frontendchi mana shularni UI'larni API'da keyin API'ga kelib, API'dan nima qilib prosta olib turib chiqarib yuboradi. Render qilmasdi. Client tarafda shunda browser ochiladi, JavaScript bilan ishlaydi. Browser ochiladi, JavaScript ishlaydi, keyin sizga ko'rsatadi. Mana shu narsa client side rendering deb aniq qo'yardim, aralashtirib client side rendering bo'ladi. Client side rendering minusi hozirdan kamchiligi, uni kamchiligi xo'sh botlarimiz, masalan Google va botlari, Yandex botlari JavaScript render qilib sizga saytingiz uchun JavaScript ishlatib olib qilib bera olmasdi. Qilib bera olmasdi. Endi sekin-sekin Google ham JavaScript shu botlarga nima qildi? O'sha Chromium-mi, o'sha Chromium-mi, Chrome-mi o'sha botlarni yangi versiyaga update qilib qo'ydi. O'sha JavaScript render qiladigan qilib qo'ydi. Client side rendering ishlayapti. Keyin endi yaxshilanishni boshladi. Baribir ham endi hozir server side rendering qilishi client tarafga UX tomonidan hozir asosiy yanus bo'lib turibdi. Birinchi saytga kirgan paytingizda sraz ochilishi. Hozir client side rendering nima bo'ladi? Ochasiz, oppoq fon chiqib turadi. Lekin oppoq fon bo'lmasa, sal chiroyliroq bo'lsa, preloader qo'yib qo'yasiz, spinnerni qo'yib qo'yasiz. Boshlashga kirgan initial anonsiga qo'yib qo'yasiz. Keyin sizga UI'ni ko'rsatib beradi. Asosiy yana UX'da kamchiligi. Sraz ochib berish kerak. Sraz ochib bersang, yuzlab sraz ishlab ketursan. Backend render qilganlarda asosan shunaqa. Sraz kirasiz, u yoq endi qo'shimcha narsalar, JavaScript CSS'larni birinchi tortib oladi, keyin qo'shimchasiga JavaScript'larni, rasmlarni sekin tortib oladi. Mana SSR asosiy ustunligi nima kerak bo'ladi? Keyin client side kamchiligi. Keyin hozir aytib o'tdilar, SSR bor, static SSR bor. Mana Next.js gap o'tilgan bo'lsa, Next.js ikkala ham bor. Server side rendering qilib ishlaydi, keyin sizga asosiy static qilib render qilib bera oladi. Xuddi mana Gatsby static bitta ham xo'sh yozasiz, sizga render qilib beradi, tayyor ana dinamikni ana qo'ymaysiz. Bir marta render qilib beradi, o'sha bir marta build qilasiz, qo'yib qo'yasiz. SSR o'sha sizga tayyor initial o'sha HTML'larni hammasi ichida contentdan birga render qilib beradi. Next.js da o'sha static ham bor, dinamik ham qilib ishlatsangiz bo'ladi, shu usullar. Test, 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 test
TypeScript TypeScript şirketlerde müdahale gelişti. Bu asosan indi Command'dan kep çıktı. Command'de zamanı TypeScript borganizi Command'de zi borgis çünkü middlesiz çünkü proyek boşdan bugün deyken TypeScript işletilmegen. Bu işletilmegen. Bavramsız JavaScript'i yazsız ki saz borgisinde yaman TypeScript'i yazaman yaz kütamiz bavram. O şey Command'de nimi yazgen birisi. Üçen de yaz kütçiz ki. Şu Command'de yazganımızda yaz kütçiz ki. Halbuki senior versiyonu, mid versiyonu var. Çünkü bar projekte koşulganız yok. Uçmağı böyle deyken. Bülent anlatan ateşliydi. Nime gereği. Sana tarafın nasıllar var. Çünkü uçmağın bir iş gereği. Yani bu videodan başlamak için. Çünkü master bu kaldı. Tersi bir. Yarısı. Uçu. İşi tezleştirip. Kamera hata kalırsın. Nasıl olsun işte. Kamera hata kalırsın. George Cook yazıkken paylaşıldı. IDE'de mesela Java Studio'da çok kod yazarken belirli bir PHP sorunla web sorunla yazarken belirli. Sizce o şey joy'u o yüzden sizce koştura. Kanak hata kalsın. Onu ne onu yazsın geri ne kadar yazamıyorsan şöyle bir sıra. Mesela TypeScript'ten prompt text geldi. Sizce koştura after complete verişim oldu. Sizce onu IDE'nin içinde editör şöyle. Geçirir, sizi bunaka yazmaya, bunaka buluşu verip ana kımıydı. Siz kodu yazarsınız, browser iconunu açarsınız. Iconunu açarsınız ki, ha, şey yaparken değilsiniz. Bir tane bu şey. Ne açtığını, dört taraf. Hop. Hop, rahmat Maxus aka, siz javob bergan uchun. Endi birinchidan men o'zim kommentlarni javob A? Hal tugatgandi, o'sha. Ha, bo'ldi. O'sha TypeScript asosiy usuli tarafdan shu hal etilganda kanaldagi TypeScript men TypeScript yozaman deb chiqib ketaveramiz. JavaScript yozilgan, JavaScript yozib ketasiz. TypeScript keyingi proyekt senior o'zi, keyingi proyekt bo'yicha o'tgan paytingizda middleware usulida King by Google's Golden Practice. İşte like managers lan da ki kontrol eğer o iş bir grubu seçiyor ki sana kontrol da işte senior da bu se işte ben masal arkadaşım işte sen böyle deme sen böyle deme de ama kopya tolisti bu mesela kıyam bu se lakin o iş projek başlatma practice tabii ki ben başlıyorum. Yani organ kırıp alıyorum. Mesela senden reali proyekti sırası işletip geçirdiğini bahsetmezsen o yüzden kişinin proyekti de koruyayım. Reali proyekti kırgenizden ki o da hop edip şu devol, şu boş devol kurgenden ki kanaka mirakır şirkeli, kanaka şirkeli, mamlaka kıma yenekken ben de boş devolda da JavaScript'i ben de kardeşini yapsam böyle de şimdi JavaScript'ten yok bir sıvı öyle şimdi kurs sayılığının bir fark geçti. TypeScript'te şöyle hem de şehirlerini İloj bor shu ko'rib qo'yish kerak. Bari hamma ana ehtimoldan ko'p chiqamiz, lekin shu TypeScript yozganingiz yaxshi bo'ladi. Aha. Xo'p, rahmat Maxus aka. Gapirib berganingiz uchun TypeScriptga yaxshi anaqa bo'ldi. Deep dive deydi, ya'ni chuqurlashdi yozguncha. Xo'p, endi ko'rib chiqadigan bo'lsak, hozir o'zida javob bersa bo'ladigan savollarimizni bizda React.js'ni mustaqil bepul o'rganish mumkin va qanaqa manbalarni tavsiya qilasiz deb yozishgan ekan. Savol uchun rahmat. Bepul deganda YouTube'da kontent ko'p. Agar rus tili, ingliz tilini ko'radigan biladigan bo'lsangiz, YouTube'da kontent tiqilyotibdi. Yaxshi, juda ham sifatli kontentlar ko'p. Bu IT Kama Sutra bo'lish mumkin. U yerda juda ham zo'r tushuntirilgan. Undan tashqari, men har doim aytib o'tadigan odam Vladimir Meninning kanallarida ham React haqida to'liq kurs bor, React'ga kirish haqida to'g'riroq. To'liq kurs bor va React'ning yangi featurelari haqida har doim yangi videolar chiqib turadi. O'sha narsadan bemalol ko'rib o'rgansangiz bo'ladi. Bu tekini. Agarda puligiga keladigan bo'lsak, Udemy'de juda ham yaxshi videolar bor va undan tashqari kitob o'qib olib o'qisangiz bu eng foydali narsa bo'ladi deb
hisoblayman. JavaScriptdan keyin JavaScript mukammal tarzda o'rganish uchun manba bera olasizmi? Mukammal o'rganish uchun hech qachon siz nima qilsangiz, nima desa bo'ladi? Video ko'rib o'rganamiz, chunki video ko'rib ko'rganda mayda juda juda ham ko'p narsalar bo'ladi va juda ham ko'p vaqtingiz ketib qoladi. O'shaning uchun eng yaxshi narsa JavaScript info. JavaScript.info degan sayt bor edi, adashmasam. Shunaqa nima sizga? O'sha dokumentatsiyani o'qisangiz bo'ladi va undan tashqari JavaScript haqida bitta kitob bor. Rasmini ko'rsataman hozir. Kanalimga ham tashlagan edim, adashmasam. JavaScript or really. Nam kitob bor. JavaScript the definitive guide degan kitob bor. Juda ham qalin kitob, mana ko'rasizlar. Mana shu kitobni o'qiydigan bo'lsa, mukammal o'rgansa bo'ladi. JavaScriptni boshidan oxirigacha tushunadigan bo'lsangiz. Bundan tashqari, xo'sh, yana bitta narsa, kitoblar zo'r, aytib o'tganlar, himoya etib o'tganlar, kitob zo'r. Shu mukammal o'rganmoqchi bo'lsangiz, bu yerda JavaScript qanaqa ishlash, hamma narsa zo'r, endi hamma endi qabul qilish farqli. Masalan, kimdir kitobda yaxshi qabul qiladi, kimdir videolardan yaxshi qabul qiladi, kimdirlar nima desam, ustoz bo'lsa, ustozdan so'rab-so'rab kerak narsani so'rab shunaqa qabul qilishi mumkin, lekin o'sha o'shandan kelib chiqib o'rgangan ma'quldi. Mana siz hozir o'sha boyoqdan o'sha kitobdan yaxshi o'rgansa, lekin kimdir YouTube'dan o'rganganda maslahat berib qolsa, YouTube'dan o'rganishim kerak ekan, mashhur yo'q ekan deb naq qilganim noto'g'ri. Lekin teskari emasiz. Siz YouTube'dan zo'r qabul qilasiz, lekin kitob o'qish kerak, sanab o'tgan ish noto'g'ri desam, to'g'ri bo'lmaydi. Birinchi o'chirda agar o'sha boshlang'ich sanasida YouTube'dan birinchi yangi narsa ko'rildi, o'sha narsani men o'zimdan kelib chiqqanman. Men o'sha birinchi ko'rgan paytimda nimadir chiqdim. YouTube'dan o'sha tez-tez nimadir narsani tez-tez tushuntirib o'tgan joylarini ko'rib aniqlamanda, keyin doskonalni ko'rmoqchi bo'lsam, masalan, developer mozilla.org'ga kirib, shu JavaScript o'zidan bo'lsa, o'sha o'zimdan konkret doskonalni ko'raman, qidiraman deb, mana bu narsasi bor ekan, bunaqa ishlatsam bo'lar ekan, mana bunaqa qilish kerak ekan. Yoki kitob o'sha konkret mavzu bo'yicha kitobini olib turib, yoki kitobini topib turib, kitobini sotib olib, o'nlisi kitobni o'qib chiqib, to'liq bilmoqchi bo'lsam, zo'r bilmoqchi bo'lsam, chunki kitobda to'liq yozilgan o'sha kitobda ham endi xo'sh, hozirgi o'qiman JavaScript bo'yicha ko'rsang kitoblar zo'r, yoki Python, JavaScript kitobi ham bor edi. O'sha ham. Keyin Eloquent JavaScript degan kitob ham bor. Ustida anaqani rasmi turadigan, nima to'g'ri ustida rasmi turadigan kitob bor. Bu ham juda ham zo'r kitob. Nisbatan nima edi? Ingichkaroq haligi JavaScript Definitive Guide'dan ko'ra. Shuning uchun o'shani o'qib ko'rib o'rgansa bo'ladi. Lekin bitta narsani shu joyda o'tib ketish kerak. Nima deydigan bo'lsa, har doim yangi narsa qo'shilgandan keyin birinchi bo'lib ofitsialning dokumentatsiyasining ichida paydo bo'ladi u narsa. Video bilan kitobga qaraganda nimaga deydigan bo'lsangiz, yangi narsa chiqadi, u narsa o'zgaradi, o'sha dokumentatsiya paydo bo'ladi. O'sha joydan yangi narsani o'rgansangiz bo'ladi. Aktual informatsiya bo'yicha bemalol ko'rsangiz bo'ladi. O'shaning uchun birinchi o'rinda JavaScript o'rganayotgan va undan foydalanayotgan odamlar uchun dokumentatsiya, ya'ni MDN, Mozilla Developer Network'ga kirib, qarab narsalarni o'rgansangiz bo'ladi. U yerda tushunchani juda ham zo'r berishadi rus tilida, ingliz tilida, lekin o'zbekchasi u narsani tarjima qilmagan hali hech kim. Balkim oramizdan mumkin chiqib tarjima qilib qolar. A video bilan kitobga keladigan bo'lsak, yangi narsa chiqdi, chiqqandan keyin to uni yangi narsani kimdir o'rganib chiqib, kitob qilib yozib, u narsa nashr qilib sizning qo'lingizga yetib kelguncha ham qanchadir vaqt o'tadi. A videoda ham xuddi shunaqa. Video uchun nisbatan kamroq vaqt ketadi-yu, lekin yangi narsa chiqqandan keyin u narsani kimdir o'rganib chiqadi, yaxshilab bilib olgandan keyin video uroq qiladi, keyin u narsa sizning qo'lingizga yetib keladi. Bu JavaScriptga ham, React'ga ham, React kutubxonalariga ham, boshqa narsalarga ham tegishli. Har qanaqa holatda birinchi bo'lib dokumentatsiya, undan keyin video bilan kitobga o'tsak bo'ladi. Nimaga deydigan bo'lsa, o'sha informatsiyani yangilanish tezligiga qaraganda.
Hop, React'ga iş haqida yozishgan ekan. React'ga iş bor mu o'zi masalan? Men Andijonda o'qiyman, ko'p o'quv markazlarida Vue.js o'rgatiladi. Nega? Nega deydigan bo'lsak, bir savolga Andijonliklardan javob olish kerak balkim. Endi men o'zim hazirlik qo'yadigan bo'lsak, o'ylayotgan narsam, har doim uchadan centerda ishlayotgan odam sifatida aytishim mumkinki, birinchi bo'lib uchadan center boshqarayotgan odam agarda IT texnologiyalarga aloqasi bo'ladigan bo'lsa, u yoqda o'zi yaxshi biladigan, to'roq yaxshi deb o'ylaydigan narsasi bo'yicha o'qituvchi qidirib topib, o'sha bo'yicha dars o'ttiradi. Yoki da qanaqadir konsultantlari bo'ladigan bo'lsa, o'sha narsa maslahat berishadi, o'sha bo'yicha o'qituvchi topishadi. Keyin o'sha narsa o'tirish boshlaydi. İkinci holatni ko'radigan bo'lsak, ya'ni uchadan centerga o'qituvchi topish kerak. Bu hozirgi paytda uchadan centerlar juda ham ko'p ko'payib ketgan paytda bu juda ham katta muammo. Chunki dasturchi bilan o'qituvchining orasida juda ham katta farq bor. O'zi ham yaxshi bilib, ham birovga o'rgata oladigan odam topish juda ham qiyin bo'lganligi uchun aynan masalan Vue bo'yicha yaxshi biladigan o'qituvchi odam bormi? O'sha narsa o'sha odamni topishadi, o'sha dars o'tishni boshlaydi. Bu hech qanaqa texnologiyani yaxshi yomonligiga farqi yo'q. Balkim siz uchun sentrizda reaktchi topish olmaganda, o'shancha reakt o'tilmayotgandi. Men bu narsa haqida aniq bitta fikr eta olmayman, qaysi biridir yaxshi, qaysi biridir yomon deb. Nimaga deydigan bo'lsa, har bittasining o'zini ishlatiladigan joyi bor. Katta ilovalar ichida ham, kichkina ilovalar ichida ham har bittasini to'g'rilab ishlatadigan bo'lsak, kimga nima yoqadi, o'sha narsani ishlatursa bo'ladi. Ishga keladigan bo'lsak, ish tiqilib yotibdi. Aynan Reactdan qolgan aytganimdagi frameworklarga qaraydigan bo'lsak, butun dunyo bo'yicha ham, O'zbekiston bo'yicha ham grafiklarni tendensiyani hisobga oladigan bo'lsak, har doim Reactga ish ko'p. Xo'p, Ulug'bek aka Rustamov yozgan ekanlar. Maqsadingizga qo'shimcha qilmoqchimiz. Shunga qo'shimcha qilmoqchimiz. Hozircha aytib o'tdingiz. Vue'm reaktdan u Vue yomon yoki React yaxshi zo'r degan emas. Vue masalan hali himoya qilib Vue'chi ustoz bormi? Bosib Vue'ni o'rgan. Reactchi bormi? Bosib shu React'ni o'rgan. Angularchi bormi? Angular hali aytib turib, Ember bor. Ember bormi? Ember o'rgan. Bozor bormi? Ana bozor shu talab kamroqmi? Lekin sizda o'rganadigan odamingiz bor. O'rganadigan odamingiz ham faqat o'sha Ember o'sha o'zini ham bilsa ham, qolganiga aniq qilmasa ham, lekin o'rganaversangiz, masalan, keyinchalik mana shu advanced o'rganishda Ember bilib oling, qolgani ham o'sha xuddi shu tarzda ketgan, React ham shuni olasiz, Vue ham shuni olasiz. Asosan o'rganadigan odamingizdan o'sha biladigan narsasini yaxshi-yaxshi o'rgan, bilib qolavering, ushlavering yaxshi, o'sha sizga hech qanday yomon bilmaycha ishingiz top ketasiz, undan bo'lsa xavotirlanish kerak emas. Chunki masalan Vue'ni zo'r bilasizmi, Reactda ishlab ketishingizda problema bo'lmaydi, masalan yoki Angularda ishlab ketishingizda problema bo'lmaydi. O'rganadigan odamingiz bor, o'shani bosib yaxshilab o'rganaversangiz unda qiyinchilik bo'lmaydi deb ayta olaman. Chunki Vue'ni zo'r bildingizmi, o'sha Reakt sizga problema bo'lmaydi qolganlar. Rahmat Maqsadga. Hop, savollarga keladigan bo'lsa, bu yerda uje redaksga o'tib ketib qolishibdi. Umrzoq Toshkent deb sizga maslahatim, yana bitta o'y stream qilib qolganlarga ham o'rgatsangiz bo'lar ekan, juda ham yaxshi gapirar ekansiz. Lekin shu bitta odatingiz ko'rdim, hozir anaqa tepada gapirildi deb. Shu narsa videoni oldin agarda savollaringizga hozir javob berilmayotgan bo'lsa, demak u savolga javob berib o'tib ketilgan, videoni sal orqaga qaytarib ko'rishingiz mumkin. Shu narsa to'g'riroq bo'ladi. Xo'p, bizada keyin hal redax haqida to'liq gapirishni boshlaganimiz yo'q, qisman gapirib o'tib ketdik. Shuning uchun redax haqidagi savollarga yana javob beramiz. Keyin bayot savol berilgan ekan. IQK komponentlar kontekst orqali ma'lumot almasha oladimi? Almasha oladi. Bu narsani o'z o'qib ko'rib, ishonch hosil qilsangiz bo'ladi, muammosi yo'q. Keyin Redux Toolkit haqida gapirmaymiz hozir, RxJS haqida ham gapirmaymiz, Webpack haqida gapirgan ekanlar, ya'ni o'sha Umrzoq Toshkentov WebJS. Ota bobolarning qilgan ishni qilsangchi deb gapirishadi-yu, hozir hamma joyda hop WebJS ishlatishayotgan ekan. Menga katta kompaniyalarni ko'rsating, qaysiki WebJS ishlatyapti va qaysi proyektda.
Hamma narsa hozir 95% ni hisoblaylik. 95% narsa hammasi Webpack ustiga qurilgan. O'shaning uchun WebJS men o'zim ishlatib ko'rmaganman. Biror narsa gapirib bera olmayman u haqida, lekin Webpackni bunaqa anu yangi chiqqan narsaga solishtirib talashish menimcha to'g'ri emas deb hisoblayman. Keyin oxirgi savol. React'da qaysi komponentlardan foydalangan ma'qul? Functional komponentdanmi yoki class komponentlardanmi? O'sha narsa haqida javob berib o'tib ketaman. Qisqacha yana. Hozir funksional komponentlardan foydalaniladi. Yangi proyekt qotgan bo'lsa, hammasi funksional komponentlarda ishga tushiriladi, chunki bu React 1608 da hukla chiqishi boshlagandan keyin, hukla chiqqandan keyin to'g'rog'i class komponentlarga deyarli o'rin qolgani yo'q. Hamma narsani funksional komponentlar bilan qilsa bo'ladi. Yangi narsani o'rganganingizdan keyin qo'yotgan yangi loyihani ustida ishlayotgan paytingizda, lekin bilish kerak degan narsa boya aytib o'tgandek, ikkalasini ham bilish kerak. Class komponentlarsiz iloji yo'q. Yangi loyiha bo'lsa, bemalol ishlatavoringlar anaqa. Faqatgina funksional komponentlar. Endi kommentariyalarni yopib turib, anaqaga qaytamiz. Redaksiyaga qaytamiz. O'sha hamma sog'inib kutib ketayotgan va savollarni oldindan terib tashlagan redaksiya haqida. Xo'p. Redaks. Redaksiya o'zini olib qaraydigan bo'lsak, birinchi bo'lib e'tibor etadigan narsamiz, ana bugungi videoni ko'rmaganlar bo'lsa kerak, oramizda ko'p. Shuning boshidan boshlab gapirib o'tib ketaman. Redaks bu obshiy olib qaraydigan bo'lsak, data storage deb aytiladi, ya'ni layer. Layer deganda qanaqadir dasturimiz bor, ilovamiz bo'ladigan bo'lsa, hamma ma'lumotlarni saqlab turadigan qobig'imiz bizda Redax. Ichida store degan narsa bor. Store, ingliz tilidan tarjima qilsak, omborxona deylik. Hamma ma'lumotlarning omborxonasi bitta joyda turibdi. O'shani har xil komponentni ichidan olib, xohlagan joyingizda ishlatib yuborsangiz bo'ladi. Bu narsani muammosi yo'q. O'shaning uchun bizga Redax kerak. Redax keyin ikkinchi yaxshi tomoni bu aynan React ga bog'lanmagan narsa. O'zi tegini olib qaraydigan bo'lsa, React ning ichida ishlatish uchun ham React Redax degan biblioteka kerak bo'ladi. Alohida bir-birini bog'laydigan. Siz JavaScript qanaqadir ilova qilyapsizmi, hech qanaqa kutubxonaga aloqasiz yoki da Angular ichida ishlayapsizmi, Vue ichida ishlayapsizmi, har qanaqa holatda ham Redax ishlatsangiz bo'ladi. Bitta o'rganib olsangiz, tushunchani olib, Redaxni keyin bitta frameworkdan ikkinchi frameworkka, bitta kutubxonadan ikkinchi kutubxonaga o'tayotgan paytingizda bemalol Redaxni ishlatib davom ettirib ketsangiz bo'ladi ideologiyasini. O'shaning uchun Redax bu yana bitta plus tomon. Keyin hamma narsa aytib o'tganimdek bitta store degan narsani ichida joylashgan bo'ladi. Omborxonamiz bizda JavaScriptdagi obyekt ko'rinishida hosil bo'lgan bo'ladi. O'sha hamma ma'lumotlar bitta obyekt ichida turadi. Keyin o'sha centralized deydi, ya'ni markazlashgan obyekt, o'shaning ichidan olib foydalansak bo'ladi. Redax o'zining tabiatini olib qaraydigan bo'lsak, bizda bu yerda mana yoqqa qaytaylik. To'roq o'tib, keyinroq qaytamiz. Nega Redax deydigan bo'lsak, aytib o'tganimdek, har iyerarxiyani baland pastligidan, ya'ni u eng katta komponent bo'ladimi, eng kichkina komponent bo'ladimi? Konechno bu joyda e'tiborga olish kerak bo'lgan narsa, hamma narsa Redaxning ichiga o'ralgan komponentlar ichida xohlagan levelingizda siz bir 5 ta komponent pastga tushib, iyerarxiyada eng pastida ham ishlatib ketursangiz bo'ladi. Agarda siz o'zingiz shunaqa kerak deb hisoblasangiz. Bu nimani nimaga yordam beradi? Bizda AQK komponentlarni orasida aytib o'tganimdek, ma'lumot almashinishi uchun Reactni quruq o'zida ikki xil narsadan foydalansa bo'ladi. Bittasi lifting state up deyiladi, ya'ni ikkita AQK komponent bo'ladigan bo'lsa, ikkalasining orasida ma'lumot almashinish uchun otasiga state'ni joylashtiradigan bo'lsangiz, ma'lumotni joylashtiradigan bo'lsangiz, u ikkita bolasiga bera oladi va ikkalasi bir-biriga muloqot qila oladi ota orqali. O'sha narsa lifting state up deyiladi. Bu dokumentatsiyaga kirib o'qishingiz mumkin qo'shimcha sifatida. Bu narsa lekin bitta holatda ishlatishingiz mumkin. Bitta holatda deganda bu narsa faqatgina shu ikkita komponentni o'zida bo'ladigan bo'lsa, okey, qanaqadir tepaga olib chiqib ishlatib, keyin pastda davom ettirib ketursangiz bo'ladi, lekin qanchalik bunaqa metodologiyadan foydalanganingiz sari bir shunchalik sizni kodingiz xunuklashib ketishi boshlaydi, ya'ni
nima bo'ladi? Muammoni keltirib chiqaradi, keyinchalik bu narsani poddержка qilish uchun. Code messing paydo bo'ladi, keyin poddержка maintenance problems, ya'ni tipirlajinani yana dalsi davom ettirish kerak. Kodni narsaga aylanyapti. O'sha paytda bizda bu narsa muammoga olib keladi. Ya'ni state'ni qanchalik tepaga ko'tarib, o'sha tepaga ko'tarilgan state'larning sonini ko'paytirish muammoga olib keladi. Undan tashqari props drilling degan narsa bor, ya'ni sizda eng главный app component bor, app component ichida yana component bor, component ichida yana component bor va hokazo, shu bir 7 ta level deylik. O'sha birinchi leveldan 7-inchigacha olib chiqmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, siz props orqali har bitta bosqichdan o'tkazib chiqishingiz kerak. Otasidan bolasiga, otasidan bolasiga propslarni berib chiqasiz. Keyin muammo paydo bo'ladi. Ya'ni qaytarilish bo'lgani uchun o'sha holatda bu narsa tavsiya qilinmaydi. O'shancha redux ishlatsa bo'ladi. Lekin bu narsani hal qiladigan bizda kontekst bor, yaxshiroq narsa. State'ni tepaga chiqarishdan tashqari, no kontekst ichida ham albatta state ishlatiladi. Bu kontekstimiz props drilling degan narsani yo'qotib beradi. Ya'ni siz har bitta ota boladan bir-biriga ma'lumotni almashtirib o'tirmaysiz. Keyin eng o'sha informatsiya paydo qilinayotgan joyda ma'lumotni kerakli narsani belgilab ketadigan bo'lsangiz, eng pastga tushib kerakli joyda shuni ishlatib ketsangiz bo'ladi. Oraliq bosqichlarni ketkizib yuborib, ya'ni hisobga olmasdan. Lekin bu joyda kontekstlaringizni soni qanchalik ko'paytirgan ko'paygani sari shunchalik yana muammo ko'payishi boshlaydi. Nimaga desa wrapper hell degan narsa kelib chiqiladi. Bu yerda aytishimiz kerak, har bitta kontekst uchun bitta wrapper ochilinadi. Ya'ni bitta komponent deb aytaylik. Yangi kontekstimizdan provider bo'ladi. Informatsiya beradigan va informatsiya qabul qila oladigan consumer degan qismi bo'ladi. O'shaning uchun yangi kontekst ajratib o'tganimizda har doim bizni providerga o'rab, har bitta kontekstni o'ravurganimizdan keyin bu narsa wrapperlarimizdan soni ko'payib ketib qolib, muammoga olib kelishi mumkin. Shuning uchun kontekstdan minus tomonlari bor. Keyin kontekstni redaksdan farq tomoni bitta state. Siz to'g'ri ko'p narsani obyekt qilib ichiga qo'shib ketishingiz mumkin, lekin bu narsa tavsiya qilinmaydi. Unaqa holat bo'ladigan bo'lsa, redaks ishlatish kerak. Ya'ni ma'lumotlaringiz juda ham ko'p, ma'lumotingiz juda ham ko'p bo'ladigan bo'lsa, bitta kontekstning ichida ko'p narsa saqlab turish bu noto'g'ri hisoblanadi. O'z arxitektura tomonidan olib qaraydigan bo'lsa, o'sha holatda ham redaks ishlatilishi kerak. Mana redaks hozir 1 minut lifting state up va kontekstda muammolarni bizga redaks hal qilib beradi va undan tashqari orqaga qaytadigan bo'lsak, redaks o'zining tabiatini olib qaraydigan bo'lsak, redaks sinxron ishlaydi. U narsani asinxron qilish uchun asinxron middleware kerak bo'ladi. Bu bizda bo'lishi mumkin eng mashhur Redux Sync, Redux Saga, Promise va Observable. Oxirgi ikkitasini o'zim ishlab ko'rmaganman, lekin Redux Sync bilan Redux Saga da ishlab ko'rganman. Hozir ham Redux Sync ishlatiladi va eng aktual narsalardan. Orada Redux Toolkit haqida so'rab ketilgandan keyin, maqsadga bundan foydalangansiz, unga javob berib ketsangiz yaxshi bo'lardi. Saga keladigan bo'lsak, oxirgi qilgan proyektimda Saga'dan foydalangan edim. Boyiga bitta JavaScriptni o'rganish haqidagi savolga javob, ya'ni masalan, oddiy generator funksiyalarini bilmaydigan bo'lsanglar, Redux Saga'dan foydalana olmaysizlar. Undan tashqari alternativalariga keladigan bo'lsak, bu haqida bu yerda hozir sanab o'tib ketyapmiz. Keyin qo'shimcha qilib gapirib o'tamiz. Nima alternativalari bor hozirgi kunda? Xuddi o'sha Redux o'zi Flux degan Facebook tomonidan ishlab chiqarilgan arxitekturaning ustiga qurilgan bo'lsa, Mobix degan yana boshqa o'sha alternativasi bor. Undan tashqari Recoil, bu ham Facebook o'zi tomonidan ishlab chiqarilgan yana state container. Undan tashqari React Query chiqdi. Yaqinda ishlatib ko'rdim. Juda ham zo'r narsa ekan. Bu narsani ko'rib chiqsak bo'ladi va alternativasi oddiy React. Xo'p, maqsadga gapirmoqchimisiz? Ya, shu slaydni ko'rsmay qolib, shunga yetadim so'rashdi. Ha, yo'q. Ha, shunga yetadim. Vaqt vasil bo'lsin. Uzr, anaqa o'rtoqlar.
Slaytlarımız görmüyor kaptı. Keyin endi boşka ana kalıgı otamız. Redax boyunca başlayıp düşünce kumakçı bol ediyen bu söz. Alternatif olarak nasıl bir nişletçi yakışır oğluyla hakkıda yakışı bol ediyen. Alternatif olarak nasıl yapmak ediyen bu söz. Mesela Redax'te ne olur ki de Redax'te asalsan hoş. Nasıl olur? Kopra asosan mesela reducer'ız bo'ladi, selector'ız bo'ladi, saga file'larız bo'ladi. Endi hozir sal o'xshiy gapirmoqni, hammasi o'sha middleware'larni ham qo'shib, hamma reducer'ni asosini asl narsalarni qo'shib, keyin nima? File'larız. Qaysi feature uchun ishlayotgan bo'lsangiz, o'sha feature'ni selector'larni yozasiz. Saygılarını yazarsınız, reducerlerini yazarsınız. Yine ne böyle arabalar? Kirli konstantları bulursunuz, EPA'larını alakta çıkarsınız, EPA'larını yazarsınız. Maşınakı bir kumbi kopya getiriyor. Bir kumbi arasını çıkarıp kopya basıp, kopya basıp, kopya basıp, kopya basıp. Maşınakı kopya basıp getiriyor. Yani alternatif arası gereken bu şey, React Query. React Query'de hoş, nisbeten anonimiz kemeyeli. Kopya arasını Rexpo'ya uzun boyunu görüyorum. Mesela ne yaparız? Şu uzunca branch'e React Query yaratırken paytizde uzunca kaysa entities için movie listiz için yani movie single file için sanki single için alırken bu söz çünkü nam yarasız yani promise kırılırız böyle. Sizge bu şey uzunca state'i yazıp joylaştı verirdi ve malumatı çıkaz verirdi. Çıkaz kendim değil mi? Asosiy narsalar birinchi ma'lumot shu topslardan chiqotgan rutunoqotgan datasini chiqazib beradi sizga holatini chiqazib beradi shu ma'lumotni olyaptimi olmayaptimi o'sha is fetch bilan is fetching bilan is loading deb alohida chiqazgan bor u yerda alohida alohida narsalar bir biriga bog'liq emas boshqarayotgan UIda UXga to'g'rilayotgan paytingizda alohida ishlatishga to'g'ri kelgan joylar bor keyin masalan o'zimiz select degan optioni bor. Ma'lumot kelgandan keyin masalan API da kiritgan danni o'zingiz shu statesga React Query storeiga yozotgan paytingizda qanday strukturalar yozib qo'yishingiz imkoniyati bo'ladi. Mana shu tomondan React Query o'zini bo'yniga oladi. Masalan Redux qilgan paytingizda nima qilardingiz? Reducer yaratardingiz. Reducerda o'sha ma'lumotingizni massivi bo'lardi. Shu holatlari is fetch bilan, shu is fetching bilan, is loading bilan state'lar mashlarini yozardingiz. Ma'lumot yozib bo'ldimi? Yoki oxiriga yangilangan vaqtini yozish mumkin bo'ladi. Mashlar qilib yozish kerak. Yoki sagaga keyin mashl chiqardi. Sagada alohida sizga asinxron qilib port beradi. State'ingizga o'sha Redux'ga jo'natadi. Request jo'natadi, sizga statesni o'zgartirib qo'yadi, ma'lumot yuklanyapti deydi. Keyin ma'lumot yuklanib bo'lgandan keyin statesni o'zgartiradi, ma'lumotni yozadi, yoki xatolik bo'lsa xatolikni yozib qo'yadi. Shuna qilib, birinchi o'sha sagadan boshlaydi, registerga kiradi, keyin sagaga, keyin o'sha register, keyin UI'ga chiqadigan paytda selectordan chiqarib beradi, selector ishlatish kerak bo'ladi. Keyin mana mashladan o'tib kelishingiz kerak bo'ladi. Hozir React Query ishlatsangiz nisbatan osonroq. Xuddi shu narsalarni bitta React Query yana qoladi. Ma'lumot keladi, ma'lumot chiqadi. Bo'ldi. Ma'lumot holatini o'sha React Query o'z bo'yniga oladi. Sizga yengilroq qolgan alternativalar masalan Recur, Mobix, xuddi shu React yana qolgani barchasi ma'lumotni holatini barcha qo'lda boshqarish kerak. SVR ham bor deb, lekin SVR unchalik manimcha React Query'deki naqa bo'lish emas lekin. O'sha o'zimning fikrim endi. React Git emas. React Query'ga o'xshab Git emas. Masalan, u SVR'da oxirgi ko'rgan paytimizda
konkretni endpoint izdan kelib chiqib, sizga o'sha state da key bilan aloqa beradi. Keyin shu key bilan chiqazib olishingiz mumkin, port olishingiz mumkin, shu ishlashingiz mumkin. Agar React Query bilan ishlasangiz, bu sizga endpointdan kelib chiqib, o'zingiz nom berasiz, keyin xohlasangiz o'sha state'ni o'zingiz chiqazib olib, o'sha state'ga xohlagan narsangizni qaysi bir holatga yozib qo'yishingiz mumkin. React Query ishlatgan o'sha state'ni o'zini olib turib o'chirib olishingiz mumkin, qo'shib qo'yishingiz mumkin, obrabotka qilishingiz mumkin. Shu tomondan React Query gibkiroq sizga imkoniyat yaratib beradi. API chiqarib o'sha ishlash ko'proq metodlar chiqarib bergan, ko'proq imkoniyat yaratib bergan. Menimcha SVR'dan ko'ra SVR deyman, nima SWR deyman. Sizlar shu tomondan React Query gibkiroq manimcha mana o'zi ishlatib aniq ko'rdim ancha oson уже boshqani ma'lumot topish joylash aniq qo'yishlarda bosh og'rig'idan sal yengilroq bo'ladi ham anisi bor o'sha asosan shuda ma'lumotni boshqarish ma'lumotni kech server kechdi server state anisi bo'ldi. Hop, rahmat Maxsus aka, katta tushuntirib berganingiz uchun. Shu Umurzoq Toshkent bilan bitta stream qilishimiz kerak ekan. Uchalamiz o'tirib bir yaxshilab urushib, talashib, kimniki yaxshi, kimniki yomon degan mavzularda va kimning fikri to'g'riligi haqida. Ularning yozayotgan kommentariyalaridan o'zim ham ular stream qilsa kirgim kelib ketdi va Good Will Hunting degan kino bor. Agarda ko'rgan bo'lsangiz, o'sha kino esimga tushib ketdi, to'g'risi. Keladi, har doim u narsani bir-biriga solishtirayotganda, to'g'roq yangi narsa yaratilayotgan paytida nima desa bo'ladi? Oldingi narsalardan ko'ra yaxshiroq qilib qo'shimcha narsa qo'shib yaratilinadi. O'shanchi, hozir bir-biriga solishtirayotgan paytida alternativa deyotganda, nimasi bor, nimasi yo'qligini o'zimiz ko'rib chiqib, foydalanganimizdan keyin bilib olsak bo'ladi. Lekin hozir asosiy mavzuimiz Redux bo'lganda keyin anaqadan nima desa bo'ladi. Mavzudan tashqariga chiqmagan holatda boshqa narsalarga ko'p to'xtalib o'tirmaymiz, keyingisiga o'tib ketaveramiz. GraphQL bilan Apollo haqida bo'lsa, albatta bizga Xudo xolisa Umurzoq stream qilib beradilar. Unda batafsil bilib olar ekanmiz. Keyin Redux boya anaqaga prezentatsiyaga qaytaramiz endi. O'rtoqlar, sizlar o'tkazib yuborgan narsalar bunaqa ko'p narsa emas. Ikkitagina slayd bo'ldi. Prosta yozuv yozilgan, unaqa ko'p narsani o'tkazib yuborganinglar yo'q. Agarda kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta bu prezentatsiyani PDF faylga o'tkazib, kanalga tashlab qo'yishim mumkin. Human Codes kanaliga bemalol foydalanib ko'raverasizlar hammasini. Endi biz maqsadgani qismlariga ko'proq keldik. Bu yerda nimaga deydigan bo'lsak, form processing, UI kutubxonalar, styling va hokazo bizda davom etib ketaveradi. Endi React haqida senior razrabotchik odamdan ko'proq eshitamiz va streamimizdan oxirida qolgan savollarga javob beriladi. Maqsadga o'zingiz ekraningizni share qila olsangiz, o'zingiz gapiradigan joyingizga o'tkazib gapirib ketaverardingiz. Men ungacha kommentariyalarni o'qib ko'rib, keyin qiziqlarini va javob beradiganlarimizdan yig'ib ketardim. Do'st bor ekanmi? Shu joyda bitta narsani aytib o'tib ketmoqchi edim. Bizani ustozlarimizdan bittasi Alisher aka Mahmudov ko'rayotgan ekanlar. Baraka toping, yaxshi prezentatsiya bo'libdi deb yozib yuboribdilar. Alisher aka juda ham katta rahmat. Agarda akamizni taniydigan odamlar bo'lsa, YouTube'da o'zlarining kanallari bor. Juda ham yaxshi videoroliklar qilganlar. Bir kirib ko'rishingizni tavsiya qilaman. Biz o'rganishni boshlaganimizda, ayniqsa boshlanishida
akan videolarini juda ham ko'p ko'rganmiz. Shuning uchun rahmat aytib qolamiz bizdan kuzatayotganlar uchun. Add to stream maqsadiki sizni anaqas ko'rindi menimcha. Bemalol davom ettirib ketursangiz bo'ladi, men o'zimni o'chirib qo'yaman. Formalaydan gapiradigan bo'lsak, eng asosiy narsalardan bittasi, chunki user bilan ishlayotgan paytda userdan ma'lumot yig'ib olish uchun bizga formula kerak. Endi reaktda formula asosiy bibliotekalarni aytadigan bo'lsak, bizda formik bor, react hook forms, react final form va eng esimda qolgani redax form. Bibliotekaga qo'yaman redax form. Hammasi bir chekkadan. Formik men asosan hozir formik ishlatyapman. Asosan shu ishlarimni ham formik ishlatyapman. Formik ham ancha mushni ishlagan. Любой талабning asosiy ko'pchilik talabga javob beradi. Uncha hozir ancha muncha narsalar qilib berishsa bo'ladi. Formik o'tadigan bo'lsa, ham ancha hozir popularniy bo'lib qoldi. Ko'p joylarda uje ishlatishyapti. Mana uje ishlatishi ancha oldin ishlataman, reallik proyektdan o'qiraman degandim, lekin hali qo'lim tegmadi. Formga ro'yinda asosiy ideyasi uncontrolled component asosiy state'ini domdan oladi. Dom yozib turadi, keyin domdan chiqazib oladi. Bu endi eng zo'r narsasi shu. Masalan, xo'sh formikdan kelib chiqadigan bo'lsa yoki ma'noda React Final Form, Redux Formdan kelib chiqadigan bo'lsa, ular hammasi state'da yoziladi va state render bo'lish ma'lumot kiritishingiz bilan kiritgandan keyin re-render bo'ladi. O'sha joyiz bo'ladi, o'sha input bo'ladi, o'sha place bo'ladimi? Re-render bo'ladi. Agar React hook formni ishlatadigan bo'lsangiz, o'sha re-render bo'lmaydi. Optimizatsiya performance tomonidan React hook form ancha muncha zo'r qilingan, o'sha asosiy ancha ham shuning uchun ishlatiladi. Control, lekin controldan qilsa bo'ladi. Control komponentdan control form access bo'ladi React form'da. Lekin ishlatib ko'rish kerak. Yaxshi narsa chiqqan, yaxshi biblioteka, dokumentatsiyasi ham ancha muncha bibliotekalardan qolishilgan, zo'r qolingan. O'sha boshlab olish, tushunib ketish ancha oson. O'sha React final form aytadigan bo'lsak, React final form'da endi ishlamaganman, lekin asosilar bilan formikka o'xshab ketadi. Form degan bo'lsak, final form. Shunga o'xshab ketadi. Endi bilmadim, man API'ni jarayon ko'rib chiqmaganman, hozir ko'rib chiqolman. Aksiya bir xil form bilan final form. Nimadir ustunli taraf bo'lishi mumkin, lekin hali slaydga tayyorlanmaganda mana React final formni keyin qo'shib qo'yib o'qib olaman.
mümkün olarak çıkmadı. Boş, final formam, lekin API'ye işleştirdiğim cihazdan formlar bir kıl. Dokumentasyası hem yakışı yazılıyor. Benim için lekin form işte yakışı yazılıyor. Final formda kadar fazla kıl ama kılın. Form işte yakışı yazılıyor. Şuna öyle yapılıyor. Önce şey yazıyor. Bir de Redux formu da diyelim bu şey. Redux formda boş, branch başlayan paytında Redux form işletken ben. O, şey, ben başlayan ustazım olmadan React bu işe hangi bir radyo odadan olmadan internette topken content'imden alıp Redux form işletmekten yani böyle React'den Redux form işletmek gereken Redux form formularken de işletip getirgen React'e yani React'e işletmek başlanmıyken keyin ketti yüzü ne dedi? Ya mazza var yani bunun da işler. Nerede? Kaç kişi diyor? Adam yavaş ha. Çünkü nasıl böyle? Python başlayan Python'da önce ben okumastım, yaş bilmezdim. Bu Redux formda her bir de form izge alakalı alakalı state reducer reducer koşu yani koşu sıkıntıydı. Reducer koşu yüzden ki şu her bir de form izge şu reducer kitle. Reducer koşu da ben aktif bir koşu gibi oluyor. Keyin nimadir o'zi biznesi o'zi boshqatdan qolishini bo'lardi, tom ketib qolardi. O'sha paytda endi 2017-yil, 2018-yil, 2018-yil bo'lgan narsa. Hozir Redux formni o'zi aniqlayman. Hali shaxsan to'g'ri ketamiz. To'g'ri ketamiz ketsa. Redux form. Redux form. O'zi to'g'ri ketib, React final form ishlatib boshqatdi. Sonra yaxshi idea emas agar yeni boshlayotgan bo'lsangiz, proyekt ana qotgan bo'lsa, tepada birinchi uchtasini ko'ringlar. Hozir Redux formga qo'shganimiz xato qilmaydi dedi. Ha, bu narsa bor, lekin tegmaydi bu narsaga deganman. Ha, bu narsaga tegmaydi. Endi yaxshi o'qib bo'lmaganda, endi ishlatgan odam yaxshi shumol ishlatgan odam ishlatib turishi mumkin, ishlatganlar ham bo'lgan. Şey, yaxshi o'qib bo'lmagan, bo'lmagan, shuning uchun Redux formga o'qimagan yaxshi. Undan yaxshiroq alternativalar bor. Formic, React Form, React Final Form. Shu uchlovi hozirgi formalardan ishlash uchun React uchun ideali bibliotekalar. Shuni ishlatinglar. Ham qiynalmaysizlar, ham dokumentatsiyasini o'zini o'qisanglar ham shu yerda chiroyli primerlar qilib ko'rish hammasini chiroyli chiroyli qilib ketgan shu olish oson bo'ladi ishlab ketish ham boshlash ham qiyin bo'lmaydi keyin muammo chiqsa ham yechim topish osonroq bo'ladi dokumentatsiya hammasini ko'rib chiqasizlar birinchi agar dokumentatsiyada решение ko'rinmasa keyin kommunitiga o'sha React gruppalar borishadi formikda mana shu xatolik bo'lyapti yoki shunaqa formikda yoki form final formda qilolmayman nima qilsam bo'ladi bitta ishlasangiz уже ishlatayotganda boshidan o'tganda sizga javob berishi решение topishingiz osonroq bo'ladi mana shu problemangizga muammo chiqsa keyin form validation form validationga form validation validatsiya qilish kerak bo'ladi masalan form validatsiyani o'zi keyin yutib o'tadigan bo'lsam masalan yuzdirga forma pos yosh mana yosh emas nechinchidir yil o'sha yoz yoshni yozadigan bo'lsangiz date picker mana date pickerga validatsiya qo'yishingiz kerak 1900 yildan yoki 1990 yildan boshlab уже 2000 maksimalni ham 2022 yilgacha qo'yib qo'yishingiz kerak validatsiyaga validatsiya qo'yishingiz kerak yuzni kiritadigan ma'lumotga bunga yetishingiz kerak agar san buni kirita olmaysan mana shu oralig'ida kiritishing kerak deysiz hozir bu validatsiyani qo'ymasangiz backend tarafda validatsiya qilingan bo'lsa sizni formingiz formingizda ma'lumot oladida backendga boradi keyin baribir ham sizga yo'q mana shu oralig'ida kiritgin deb qaytaradi
shunaqa backend qilinganmiz deydi. Ishlarni turdik, lekin shunaqa talab qo'yilgan, shunaqa qo'yilgan. Sizga mana bu ma'lumot borish kerak deb qo'yganmiz. O'sha client tarafda ham shunaqa yozib qo'yishingiz kerak. Nima tarafdan? UX tarafdan. Hozir client sazu yozdimi? Sazu o'shasini ko'rsin. Qanaqa ma'lumot kiritdi, qanaqa bu ma'lumot to'g'rimi, noto'g'rimi sazu ko'rsin. Agar noto'g'ri kiritgan bo'lsa, to'g'rilasin. Backend o'sha kiritib qo'ydi, formani formasi to'g'ri bo'ldi. Submitni bosdi, backendga borib qaytgandan keyin sizga yo'q, mana bu narsani noto'g'ri kiritsam, desa, o'sha xato narsa-da, unaqa bo'lishi kerak emas. Sazu ma'lumot kiritayotgan paytda yo'q, sen bunaqa kirita olmaysan. Mana bu narsani to'g'ri kiritadi, keyingisiga o'tadi. Buni kiritadi, keyingisiga o'tadi. Masalan, o'sha 20 ta fieldli formangiz bor bo'lgan bo'lsa, bor bo'lsa, backendga olib keladigan bo'lsa, o'sha backendda validatsiya o'zi bo'lsa, o'sha noto'g'ri bo'ladi. Sazu client tarafida validatsiya bo'lishi kerak. Validatsiya bo'lmasa, o'zingiz to'ldirgan odam sizga chiroyli gapni o'sha qoldiradi o'sha. Yetib o'tib ketadi. Sizga o'yingiz ketmasa ham yaxshi gapni bo'ladi. Juda ham zo'r tushuntirish bo'ldi maqsadga. Rahmat katta. Keyingi mavzu haqida ham o'z gapirsangiz, faqatgina maqsadga zo'r gapiribsiz. Endi sal tezlashsa yaxshiroq bo'lardi. Ya'ni opti bor odam o'rtoqla shunaqa bo'ladi, nimachi bo'ladi. Iloji boricha optini ko'proq ulashgisi keladi, lekin hozirgi mavzuimiz asosiysi React'ni 2022 yilda o'rganish bo'lganligi uchun sal mavzudan tashqariga chiqib ketib qolmaslik uchun sal tezlashamiz. Lekin maqsadgan bilan xudo xolasa o'rtoqlar bitta narsani aytib o'taman. Ko'rib o'tganlar bo'lsa, har hafta xuddi shunaqa anaqada nima bo'ladi? Formatda biz qanaqadir texnologiyalarni haqida obsujeniya yoki da podkastlar qilish niyatimiz bor. Kelayotgan yanvar oyida kelayotgan haftalardan, yanvar oyining kelayotgan haftalaridan har shanba kuni xudo xolasa o'sha haqida ham bemalol kanallarga savollaringizni qoldirib ketadigan bo'lsangiz, javob berib o'tib ketishga harakat qilamiz. Agarda bugungi streamimiz davomida javob berib o'tib keta olmasak, undan tashqari men anaqani bizani bilog'on foydalanuvchimizni topdim Telegramdan. Xudo xolasa ularni ham o'zlariga yozib ko'raman. Bizaga qo'shilsalar juda ham zo'r bo'lardi. Xo'p, endi UI library'larga qaytadigan bo'lsak, maqsadga davom ettiradilar. UI library. UI library nozim nima kerak bizga? UI library'da shuni tezlashtirish uchun nima kerak bo'ladi boshqa? Agar siz hozir o'zi nimadan kelib chiqqan qo'llanadigan bo'lsa, sizda dizayner yo'q bo'lsa, yoki dizayn yo'q bo'lsa, agar siz funksionallar yasab berishingiz kerak bo'lsa, sal chiroyliroq interfeysda bo'lsin deb klient aytadigan bo'lsa, UI library'dan ishlatishingiz kerak. Boshqa rejangiz ham yo'q, sizga tez rejani shular bo'ladi. UI library'da shu custom deb qilsangiz ham bo'ladi. Masalan, dizayner bo'lsa, o'zingizda custom UI library'lar bitib qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. O'zingiz asosiy komponentlaringizni dizaynchisi beradi, har xil holatlarda, power state, focus state, error state, o'sha har xil state'lar chizib beradi. Keyin siz shularni alohida o'sha komponentlarni yasab, anaqa qilib ketsangiz bo'ladi. Alohida biblioteka qilib chiqarib qo'ysangiz ham bo'ladi. Agar proyekt mana shu UI library'ni har xil proyektingizda ishlatadigan bo'lsangiz. Bu eng zo'r yo'li bo'ladi. Shu proyektingiz bir hammasi 10 ta proyektingiz bor deylik. 5 ta proyekt bor deylik. 5 ta proyektingiz bor. O'sha hammasida bir xil dizayn, bir xil komponent. Lekin siz kodingizni duplikat qilmoqchi emassiz. Qilayotganingiz yoki qilayotgan bo'lsangiz, qilayotganingiz yoqmayapti o'sha sekin-sekin UI biblioteka alohida o'z kasbini qilib, o'sha komponentlaringizni
bibliotek sekin chiqasib ketirsiz, agar boshlab qo'yamiz. Lekin boshlayotgan bo'lsangiz, o'sha bibliotekadan boshlab, sekin proyektlaringizga integratsiya qilib, o'sha kompaniyalaringizga kamchilik xatolarini topib, to'g'rilab ketirsiz, o'sha bibliotekangizni keyin hamma proyektingizda ishlatib ketirsiz bo'ladi. Masalan, alohida ustunovka qilib, nimasi bor, o'sha npm package registerga chiqasiz, package registerdan keyin o'sha har bir proyektingizda o'zingiz tortib konkret versiyasini tortib, versiyasini konkret o'shadan tortib, hamma proyektingizga bitta UI bibliotekaga qo'yib beradi. Agar o'shnaqa imkoniyat bo'lmasa, dizayner bo'lmasa, qo'yish siz klientingizga keldi, menga shunaqa kerak deyapti, dizayn yo'q, hech bilo yo'q, menga funksional kerak deyotgan bo'lsa, siz rechenerizmi UI bibliotekaga tayyor UI bibliotekaga ishlatish. Hozirgi eng mashhurlarida aytadigan bo'lsa, material UI bor, undesign, React Bootstrap, Blueprint, Evergreen bor. Xo'sh, agar o'zingizga yoqadiganlardan birinchi o'rinda aytadigan bo'lsam, undesign, Evergreen, Blueprint, material UI, yani React Bootstrap. React Bootstrap kuch chiqadi olsam bo'ladi. Material UI ham endi lichin o'zimga uncha yoqmaydi. Hozir uje manimcha jonga tegib bo'ldi. Material hamma yo material UI bo'lib ketdi. Bir endi qaysanini ochilsa, o'sha yerda material UI ko'rinadi. Uje hozir bedetdi. O'sha jonga tegdi. Hozir yoqmayapti uje. Keyin prezentatsiyani yo'qolib qoldim. Prezentatsiyani uzr, men vaqtinchalik o'chirdim. Anaqani material UI o'zi qanaqa ko'rinishda bo'lishini ko'rsatib o'tmoqchi edim. Prezentatsiyani ichiga qo'shmagan edik. Agarda ishlatib ko'rgan va ishlatib ko'rmagan odamlarimiz uchun material UI'miz o'zi maqsadkam gaplarga qo'shimcha sifatida ko'rsak bo'ladi, demonstratsiyalaridan har bitta komponentning demonstratsiyasi bor. Android sistemani ichida ishlatiladigan hamma dizayn sistemalar bizda material UI da qilingan. O'shaning uchun agarda Androidga o'xshatib qanaqadir nima desa bo'ladi, admin kalla qilayotgan bo'lsangizlar, bemalol juda ham zo'r narsa. Masalan, snack barlar xuddi o'sha Androidda hozir qanaqa chiqsa, xuddi shunaqa ko'rinishda bizaga yasab beradi. Mana oddiy kart misolida ham ko'rsak bo'ladi bu narsani. Agarda ishlatib ko'rmagan, qiziqib ko'rmagan bo'lsangizlar, bu juda ham zo'r va foydali narsa. Qolganlarini ham iloji boricha example-lari bilan ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz maqsadga. Iloji bo'lsa. Shunaqa qo'lincha o'tirib, hozir. Bir u endi man o'zimni fikrimni aytaman, material UI yo'qotganlar o'zi ishlatilgan asosiysi kelib chiqadigan narsa, mana dizayningiz yo'q, testdan berish kerak, funksional chiqarib berish kerak, mana sizga tayyor rechenin, mana shuni ishlatasiz, mana shu bo'ladi. Bu yerda endi imkoniyatlardan kelib chiqib o'zingizga yoqqanini tanlab ketasiz. Men hozir nima so'radi, motion deb aytadigan material UI'da ancha-muncha narsani to'plagan, and design ham hozir 4-chi versiyasi chiqdi. 4-chi versiyasi ham уже asosiy kerakli hamma dizayn kerak bo'ladigan hamma narsani, masalan, yo'q, tarixni kerak bo'ladigan hamma narsani komponentdan chiqarib bergan. Bu printdan, Evergreen'dan, chiroyli o'zining UI'laridan qilib chiqarib bergan. Endi bu yoni customizatsiyalari masalan qiyinroq bo'lishi mumkin. Lekin customizatsiyasi shuni o'zini ishlatadigan bo'lsangiz, customizatsiya qilsa ham bo'ladi. Customizatsiya deganda, masalan, o'z dizayningiz bor, o'sha dizayningizni shunga to'g'irlashingiz kerak. Shunaqa ishlatsangiz ham bo'ladi. Buni ham imkoniyati bor. O'zining API'larida, siz biladigan webpack konfiglarida yoki alohida style'larni chiqarib, eski usuldan qilib olsangiz bo'ladi. Mana shu asosiy bibliotekalar ishlatadiganlarimiz. Yo'q, bu yerda. Shu. Yaxshi,
Belki mesela farik yani aslında böyle bunu belki bir tarafta acilen rahatına yani. Menimcha maqsadiga oxirgi 3 ta narsani o'ziga ko'rib olishsa ham bo'lsa kerak. Bu prosta ano sanab o'tib ketish uchun anaqa edi. Referens. Hozir to'g'ri gap gapirib qo'ydingiz, lekin sizlardan o'zi yaxshi bo'lib qolgandagi. To'g'ri, balki yaxshi bo'lib qolgandir, anchadan beri ishlatganmiz. Ha, yaxshi aniqlik. Hozir ham material guide saytiga kirib, o'zim ham adashib qoldim, to'g'risi oldin dokumentatsiya ham anaqa emas. Men hozir o'sha aplikatsiyadan ko'rdim mana, lekin o'sha ancha yozganman. Yaxshi qo'yishdi. Bu strapda ham bilmadim endi ishlash funksionalizmi chiqarsangiz bo'ladi, lekin unaqa kompaniya tanuvsi juda katta emas, masalan, aytadigan bo'lsa React ko'p ishlatiladigan kompaniyada shu chiqarilganda ashulada mana shunda boshlasangiz juda to'xtab qolmaysizda, mana bu kompaniyada yo'q ekan, buni ishlatishi kerakda, anaqa narsasi bo'lsa yaxshi bo'lardi deb GitHub'ga kirib ish yaratib anaqa qo'shib beringlar deb o'zingiz alohida yozib o'tirmaysizda. Asosiy kerakli bo'ladigan narsa bo'ladigan bo'lsa sound. Xo'sh, sound. Mana shu tas. Ha, shu tamammi? Ketib qolganim yo'q. Ne yo'q. Xo'sh, sound uchun gapirdim. Ha, styling bo'yicha o'zingiz gapirasizmi yo men? Okay, men o'zim gapirib o'tib ketaman. Boshidagi 3 ta narsa haqida. CSS JS da unaqa optim katta bo'lmaganligi uchun, to'g'riroq yoqmaganligi uchun optim yo'q. Boshida ozgincha ishlatib ko'rgandan keyin shuncha qisqacha gapirib o'tib ketamiz. Styling React ni ishlatib komponentlar yasab ko'rgan odamlar bo'ladigan bo'lsa oramizda shunaqani o'pitni odamlar ham ko'p ekan. O'shaning uchun gapirib o'tib ketamiz. CSS eng oddiy yo'li. Qanaqadir komponentni yasadik, yasaganimizdan keyin xuddi HTMLdagi klass nomi to'g'ri kelgandan keyin xuddi o'sha stillarimiz ishlatilib ketaveradi. U veb brauzerimizning oddiy default holati bo'yicha. Lekin undan keyin hammamizda yaxshi ko'radigan va foydalaniladigan SAS degan kutubxonamiz bor. Bu narsani o'zingizlar ham bilasizlar. SSS degan sintaksistiga holati ko'proq ishlatilinadi. O'shaning uchun bu bitta yo'li. Nimaga ishlatilinishi haqida Muhammad Johir aka ko'proq gapirib o'tib ketdilar oldingi streamda. U narsani topib ko'rishingiz mumkin Mayoqus kanalida, lekin modular SAS'ga keladigan bo'lsak, modular SAS oddiy Verska Python'da ishlatilishini bilmadim-u, lekin React'da juda ham foydasi ko'p deyadi. Nimaga deydigan bo'lsak, birinchi bo'lib aytishimiz mumkin, bu yerda bizda har doim o'zim dars bergan odam sifatida aytishim mumkinki, yangi kelgan o'quvchilar va ingliz tilini yaxshi bilmagan va tajribasiz o'quvchilarning orasida shunaqa muammo paydo bo'ladi. Qaysiki klassni nomlashda to'g'rirog'i muammolarga yo'l qo'yishadi. Masalan, bitta klass nomi bir nechta joyda ishlatilib ketilgani uchun name collision degan narsa paydo bo'ladi. Ya'ni ikkita joyda klass yozgansiz, lekin teparoqda boshqacha stil yozgansiz, pastda boshqacha stil yozgansiz, o'shani deb muammo paydo bo'lishi boshlaydi. O'shani oldini olish uchun bir nechta komponentda bir xil ot bo'lib qoladigan bo'lsa, bir xil nom bo'lib qoladigan bo'lsa, bizga modular SAS yordam beradi. Uni narsa bo'yicha alohida darslar YouTube'da juda ham ko'p, xuddi o'sha Ulug'bek Samuljonov kanallarida yoki de Mayoqus kanalida example to'roq namunalarni topishingiz mumkin SAS haqida, modular SAS bo'yicha alohida React'ning ichida qanaqa qilib ishlatilishi haqida, ya'ni xudo xolasa sizlar bilan video dars qilib, unda gaplashamiz. Bu yaxshi tomoni nimada? Bu yerda BMdan foydalanib o'tirish shart emas, lekin tavsiya qilinadi albatta har doim BMdan foydalanish.
metodologiya chunki juda ham yaxshi rivojlangan va juda ham katta kompaniyalar hozir ham BIM ishlatishadi. Undan tashqari modellar sasi yaxshi tarafi har bitta fayl nomi va klass nomiga qarab o'zi orasiga hash qo'shib beradi. Hash nimaligini biladigan bo'lsa, unikalni avtogeneratsiya qilingan qanaqadir simvollarni to'plami. Simvol deganda o'sha harf va sonlarni to'plami bo'ladi. O'shanchin ikkita komponentda masalan list yoki da item deb klass nom bergan bo'lsangiz, modellar sasda sizlarda nomingizlar bir-bir bilan urushib qolmaydi, bir-bir bilan aralashib ketib qolmaydi. Eng yaxshi tomoni modellar sasniki shunda. Shuning uchun men qotgan ishimga qarab yo sas SSS ko'rinishidan yoki da SSS ni modellar ko'rinishidan foydalanib ishlatib ketaman. Bu narsa albatta juda ham yaxshi praktika bo'ladi. Oddiy CSS dan yozishdan ko'ra va CSS ni SSS ni o'zida yozishdan ko'ra. Ko'p proyektlar qilgan saringizda o'zingizlar bu narsani tushunib yetasizlar. Xudo xolasa, bu narsani maqsadga o'rgatganlari bo'yicha va boshlaganlarimiz bo'yicha bu hozirgi paytda o'z aktualligini yo'qotmagan va katta kompaniyalarga front-end dasturchi bo'lib ishlash kirsanglar albatta hech qatta men sizlarga aniq aytishim mumkinki React dastur ilova tuzayotgan paytingizda hech qachon CSS ni qurg'ozdan foydalanmaysizlar. CSS in JS o'ziga keladigan bo'lsak, bu holatda menga o'zim JSS va style components o'zidan foydalanib ko'rgan odam sifatida aytishim mumkinki performance haqida hali gapirayotganimiz yo'q. Performance ga ham CSS in JS juda ham katta ta'sir o'tkazadi. Shuning uchun qisqacha qilib gapirib o'tadigan bo'lsa, code styling eng yomon narsa. Bu yerda CSS in JS da hamma narsani JavaScript fayli ichiga yozib ketaverish sizning kodingizni juda ham birinchidan JavaScript kod bo'lgandan keyin u JavaScript load bo'lishi, ya'ni sahifaga joylanishi uchun va ishlashi uchun vaqtni birinchidan cho'zadi. Ikkinchidan juda xunuk holatga olib kelib qo'yishi mumkin. Shuning uchun eng yaxshi narsa baribir alohida fayl ochib, o'sha chunki so'ysay ham qassob so'ysin deydi-yu. Xuddi shunaqa holatda alohida faylga olib chiqib, CSS yoki SAS ko'rinishida yozgan yaxshiroq. Lekin baribir tegini olib qaraydigan bo'lsak, xuddi JSX da yozamiz ham, TypeScript da yozamiz ham, Kofi yoki da ActionScript da yozsak ham, hamma narsa JavaScript ga tarjima bo'lgandan keyin default holatida brauzerimiz faqatgina bizda CSS ni o'qiydi. Hamma CSS in JS imiz ham, SAS imiz ham yoki da less bo'ladigan bo'lsa ham hammasi bizda TypeScript ga TypeScript dema. CSS o'ziga tarjima bo'ladi va shuning uchun har doim birinchi bo'lib poydevorni qurishi CSS dan boshlanadi. Performance bo'yicha CSS in JS degi performance optimization bo'yicha va nima qanaqa ta'sir o'tkazish haqida maxsusdagi qo'shimcha qila olsangiz yaxshi bo'lardi. Bo'ldi. Performance haqida aytaman. Endi juda to'liq tushuntirsam, hozir CSS in JS asosan style components dan boshlangan bo'lsa, stil yozdingizmi, u narsani runtime'da sizga stillaringizni ishlatib qo'yadi. Qanaqa bo'ladi? JavaScript ram bo'ladi. JavaScript ram uchun ishlayotgan paytda sizga qaysidir ma'noda kompozitsiyani qo'yasmi? Sizda o'sha JavaScriptdan o'tib stillaringizni chiqarib beradi. JavaScript stillaringizni chiqarib beradi. JavaScript ishlaydi, keyin CSS chiqadi. Runtime'da ishlamoq qo'yish kerak. Agar CSS sizda alohida CSS dan qolgan bo'lsa, ancha masalan CSS ulanadi, keyin JavaScriptni o'zi nima ish qilish kerak bo'lsa, alohida o'zini runtime ishini qo'yadi, bir-biriga bog'liq bo'lmaydi. Endi qo'yish CSS in JS endi asosiy bosh endi qilib beradigan ishlarda dinamik zo'r anatomiyani dinamik qiymatlar kiritasiz. Masalan, runtime paytida masalan komponentingizni ishlatasiz. Sizga bir inputdan yoki komponentingiz ichiga dinamik inputdan kiritilyapti. Yo'q, o'sha komponentingizga mana shu son yoki text chiqarilishi kerak. Son deydi hozircha.
hazırda VPN-əsiga qanadır progress barımız var deyilir. Progress barda bizdə VPN-dən gələn qanadır holatı çıxarışınız kerak. Sizə indi məşinəsi dinamik. Siz onu statik qılıb yazıb keçə bilməyisiz. VPN-əsiga dinamik kəyətdi. Qanadır işini qılış kerak. CSS ingest qıladığan bolsa runtime-də mana sistemimizdə işlətdir. Şu progress barizə progress-ları çıxadı. Yəni %-ə qaratıb progress-i bizə progress üçün barını sürüb verədi. Yəni 30%, 20%, 50%. Yəni şu dinamik kiyotka məlumatlar başqarış üçün işləyəndə işlətsək bolar. Lakin bunaqa ana halatlar CSS variables. CSS variables-ı üçə CSS variables-ı özü bilan rejenə qoysa da CSS ingest işlətməsindən turub CSS nəşrə qoşulur. CSS variables CSS variable işlətsəniz, məsələn, məlumat kirədi, siz CSS variable orqali style-dan o'sha qiymətni kirgizib olasiz, keyin CSS fayliyizda o'sha qiymətni olib, o'sha progressizni fayliyizni bizga chansiga berib olsa bo'ladi. Masalan, 30%, 35, 25 o'sha qiymatdan berib olib olsa bo'ladi. CSS ingest işlətməsində bitdi-bitdi məsələn, deməli, CSS variables-lardan rejimi qoysa bo'ladi. CSS yana endi zero runtime degan bibliotekasi ham shu emotion-da zero runtime deb chiqarishyapti. Endi unda ham baribir runtime ishlaydigan holatlari bor. Menimcha endi emotion-da real project ishlatib bo'lmaganman. Bo'lmadim. Menimcha CSS ingest ishlatish unsiz ham nima qilsa bo'ladi. Javunga bog'lan olmasdan CSS o'zi bilan qilgan manimcha yaxshiroq. CSS o'zi bilan rejina ancha muncha rejina qilsa bo'ladi. CSS ingest ishlatmasdan unda mana qo'shimcha foydali tarafi boshqa foydali tarafi men ko'rmayman. Asosan men mana CSS modullaridan ishlataman shu SAS bo'lish shuni o'zi yetadi. Ma'lumotda dinamik bo'lsa CSS variablarini kirgiz olaman. Bosh narsa uchun shu stillar CSS uchun SAS mavjud chiqaza olaman. Bo'ldi. Endi CSS ingest ishlatgan odam o'qiyroq bo'lsa yetishi mumkin. Ma'no yaxshiroq tarafni bilmayman. Uncha qiyin ko'rinmayman. O'zim o'tiraman. Rahmat Mahsus aka. Keyingi mavzularga o'tadigan bo'lsak, odamlarimiz sekin-sekin kamayish boshlayapti. Qanchin savollarga tezroq yetib borsak yaxshi bo'lar edi. UI komponentlar haqida Mahsus aka gapirib o'tdilar. Endi shu narsaga qo'shimcha qiladigan bo'lsak, men shu haqida, ya'ni storybook haqida endi Mahsus akadan ko'ra ancha keyingi prezentatsiya anaqaga slaydga o'tkazib yuborasiz. Rahmat. Qisqacha yana gapirib o'tib ketaman. Storybook haqida qanaqa qilib ishlatish va nimaligi haqida style guides bo'yicha mana qanaqa o'pdim yo'q. Shuning uchun men balki Mahsus aka gapirib berarlar. Xo'p, biz aytib o'tganlardagi Mahsus akamni nima desa bo'ladi? Bir xil dizayn sistemadagi saytlarimiz bo'ladigan bo'lsa, to'g'riroq sayt emas, ilovalarimiz bo'ladigan bo'lsa, bir nechta o'sha holatda biz eng yaxshi narsa anaqaga alohida bitta UI kutubxonaga boyiga ko'rsatib o'tganimizdek material UI'miz bor edi, end design yoki the evergreen va hokazo shunga o'xshagan narsalarda alohida bitta kutubxonaga chiqazib oladigan bo'lsak, juda ham yaxshi bizga foyda beradi. Nimaga deydigan bo'lsa, bitta kodni ikkita joyda qaytarib yozmaymiz yoki o'sha narsalarni copy paste qilib nariyoqqa olib qo'ymaymiz. Eng shu narsa tomonidan bizaga UI komponentlarni alohida storybookga olib chiqish juda ham katta yordam beradi. Bu narsani agarda siz o'zingiz uchun ishlatayotgan bo'lsangiz, npm da private dependency qilib ishlatsangiz bo'ladi. Kerak bo'ladigan bo'lsa, agarda shu narsani ustida keyinchalik ham ishlamoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, rivojlantirmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, masalan public library qilib bemalol o'zingiz shuni ustida ishlab va qolganlarga ham bermoqchi bo'lsangiz, juda ham yaxshi narsa. Hozirgi paytda men o'zim ishlayotgan proyekt nimaligini aytolmayman, lekin storybook ishlatamiz.
Çünkü bitti kodda kampanyanın ozuna dizayn sistemesi var. Bunun üstünde yüzler dizaynerle işliydi ve ona ozuna dizayn sistemesi boyunca alakalı kutuphana kılıp çıkılgen ve bitti kutuphanadan hama proyektlerin içinde faydalanılırdı. Uşaddayan bize storybook işletemiz. Eğer de storybook'u ozuna anakası kredigen bosek, example'ları kredigen bosek, storybook'u Google'dan kıdırganımıza da kep çıkadı. Storybook, React. Dedi, her bitti komponentlerimizden kuddu boyu dokumentasyonu korsatkenimdeki Material UI'deki kuddu şuna kılıp Allah'la komponentleri bulup çıkıp korsatı bir sebebi oladı ve onun içi de kanaka props'la kırışık gerek ve her bitti props'ın demeki cevap beredi. O şu soruları gelip cevap verip Storybook'un içi de toluk dokumentasyonu yazıp geçimizden ilacı bor. Ve bu farklı formatla da buluşu mümkün. Bu adlı JavaScript formatı da buluşu mümkün. Yok idi MD yani Markdown file formatı da buluşu mümkün. Eğer de bunlar sana özel işletip koyduğun bu şeyle, kodlu lohanın üstünde işletiyken bu şeyle, cüdayan kol kelediğin narsa. Lekin bu narsa barabar nispeten senior level geç kodken odamla, kodlu lohanın üstünde işletiyken odamla üçün kere edip hesaplayduğun bu şey. Hazır ki auditoriyamızdaki keyinçelik özel yakat kadar yazıp bu şeyle, masnak narsa barakken, ben narsayı kere ikendim. Cüdayan fodali boladı. Hazır ki payette reakini o'rganib o'tgan odamlar uchun bu narsa nima desa bo'ladi? Must have emas, lekin inobatga olib qo'yish kerak. Style guides bo'yicha maqsadga qo'shimcha qilasmi? Style guides bo'yicha narsa umuman qo'shimcha qilaman. Style guides ham xuddi storybook'ga o'xshaydi. UI komponentlarimizni chiqarib berish uchun, ishlash uchun, dokumentatsiya yozish uchun desa bo'ladi. Xuddi shunaqa, lekin storybook hozir popularniroq. Yaxshiroq ko'proq sizlarga yaxshi qilingan ishlash ham oson, boshlash ham oson. Menga bibliotekaga sag'aysam, pastda xuddi shunaqa, lekin uncha ja mashhur emas, ro'san ko'rasiz. Shunaqa storybook ham nima, masha UI kampaniya, masha dokumentatsiya yozishimiz o'zini kerakligini aytmoqchiman. Nima kerak? Hozir to'g'ri aytdingizmi? Boshda boshlayotganingizda unaqa kerak emas. Bu nimaga unaqa? Boshda boshlayotgan bo'lsangiz, mana bitta o'yin ishlayapsiz. Dokumentatsiya, kompaniyaga dokumentatsiya yozish, u endi kompaniyaning kod proyekt bo'ladigan bo'lsa, o'sha kodda kompaniya proyekt bo'lishini ko'rib bilayotgan bo'lsa, unaqa qilish yozish kerak. Yo'q, kompaniyaga dokumentatsiya yozish kerak. Lekin endi boshlayotgan bo'lsangiz, o'sha masxara emas, so'rayman. O'rganishingiz, mashina bilmasangiz bo'lmaydi. Bilish shart, уже bilmasgan bo'lib ketgan narsa unaqa narsa yo'q. Xo'sh, bu narsa asosan komanda ishlayotgan bo'lsangiz kerak. Komanda ishlayapsiz, harakat o'tgandek, masha UI component library'ga javob beryapsiz siz. Yoki masha component qilish kerak bo'lsangiz. Masha date picker customizatsiya, UI'ni customizatsiya qilish kerak. Mesela aldı button'ı çıkarız veririz ki mesela madalkalarını çıkarız ana koyuyoruz ki de kastemizasyon koyuyoruz ki de kastemizasyon o yüz yaratıp proyekte koyuyoruz ki de hoş otken paytinizde ne bakılırız o yüz yazıp yapıyorsunuz yaratasız keyin maşina sana hala proptaksan ki çıkıyor kamanda bir otken paytinizde siz kanaka işletiş geri kanaka malumat kırış geri bu maşina işletiş için keyin qanaqa qilish kerak emasligini yozib o'tib ketishingiz kerak bo'ladi. Masalan, storybook'da yo'lda nima qilasiz? Example ko'rsatasiz, nima? Example ham qanaqa holatlari bor? Masalan, modalga kelib chiqadigan bo'lsa, modalni o'sha button qo'yib qo'ysa, bosganda modalni ochib beradi. Keyin o'sha modalingizni ham ochgan paytda nima header bor, footer bor, yoki header ham footer ham yo'q, yoki o'sha header ham footer ham bor holatni ko'rsatib berasiz, mana shunaqa holatlar bor. Mashina o'chirib yoqsang bo'ladi. Keyin nima so'raydi? Shu komanda boshqa ishlatadigan odamga masalan ko'rsatib berishingiz kerak. Masha qanaqa ishlatishsa to'g'ri bo'ladi, qanaqa ishlatish kerak emas. Masalan, sizga ham xuddi shunaqa. Siz boshqa odamdan o'sha komponentni qilib berish kerak, o'sha komponentni siz ishlatishingiz kerak. Siz ishlatmoqchisiz deb qanaqa ishlatish kerak, bor tepasiga borib qanaqa ishlatish kerak, qanaqa manga tushuntirib ber,
ko'rishda menga nima holatlari bor deb o'tirmaysiz deb o'tirmaydi. Siz o'sha storybook ochasiz yoki salgaysizmi? Ochasiz, qanaqa ishlash hamma holatlarni ko'rsatib qo'ygan. Mana bunaqa ishlatish kerak ekan, mana bunaqa ishlatish kerak emas ekan. Mana bunaqa ma'lumot kiritish kerak ekan. Mana bunaqa ko'rinishda, mana bunaqa formatda kiritish kerak ekan. Sizlar primerlardan ko'rsatib qo'ygan bo'lasiz. Ha, bo'ldi deysizlar. Sizlar ishlatib ketaverasiz. Bu o'sha bekorgani vaqt qilish borib so'rab, qanaqa shuna qilish kerak, boshqani kallasidek bo'lgan bilimmi? Siz borib olishingiz kerak emas, borib o'shandan so'rab olishingiz kerak emas, shu dokumentdan chiqib qo'ygan bo'ladi. Siz borib o'sha narsani o'qib, prosta ko'rib olishingiz bo'ladi. Qanday ishlash tezlashtirish uchun. Rahmat Maqsudaga. Endi menimcha bemalol testing qismiga o'tsak bo'lsa kerak. Yana bitta kengisi. Ha, shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Men boy ko'rsatib o'tganimdan keyin endi testing keladigan bo'lsak, testing haqida yana men o'zim qisqacha gapirib beraman. Yana Maqsudaga to'liqroq qilib tushuntirib berardilar. Hop, aynan level-larga boy bo'lganimizda testingga, unit testingga, middle level-ga yetgan bo'lsak, integration bilan end-to-end testingga ko'proq seniorlarga yetgan edik. Lekin bu narsa siz junior bo'lib turib testingni o'rganishingizga yoki middle bo'lib turib qolgan testing turlarini o'rganishingizga hech qachon xalaqit bermaydi. Bu baribir har doim nisbiy narsa, senior, junior, middle degan narsa ham. Shuning uchun unit testing o'zi birinchi bo'lib ta'rif beradigan bo'lsak, komponentni o'zi komponent emas, to'g'ri qanaqadir funksiyamiz bor deb aytaylik. Funksiyamizda o'zi qanaqa amal bersak, qanaqa parametr bersak, qanaqa javob qaytarib beradi, o'sha javob qaytarib berayotgan bizning shablonimizga to'g'rimi yo'qmi, o'sha narsani tekshirish uchun unit test ishlatadigan bo'lsak, shunaqa funksiyalarimizdan bir nechta bo'ladigan bo'lsa va ikkalasi bir-biriga to'g'ri bir nechta funksiyalar bir-biri bilan ishlashini tekshirmoqchi bo'ladigan bo'lsak, ya'ni ham fikr bo'lib o'sha narsani integration testing orqali tekshirib ko'rsak bo'ladi. O'zi ham nomidan aytib turibdiki, integration, ya'ni bir-biri bilan bog'liq holatda ishlash. O'sha orqali integration testing bo'ladi. End-to-end testingga keladigan bo'lsak, bu holatda ko'proq avtomatizatsiyalashtirilgan testlarni misol qilib ko'rsatishimiz mumkin. To'g'ri, siz o'zi QA degan lavozim bo'ladi har bitta kompaniyada, ya'ni quality assurance. Har bitta narsani kirib ko'rib, bosib tekshirib, kerakli holatini tekshirib ko'radigan odam. Bu yerda ham avtomatizatsiyalashtirilgan test o'sha productionga chiqmasidan oldin biz testdan o'tkazayotganimizda har bitta ilovamizni yoki har bitta qo'shgan yangi feature'imizni test yozishimiz kerak end to end. Shunda har bittasini o'zimiz kirib bosib ko'rmasligimiz uchun oddiy narsalarni ham. Lekin bu narsa tavsiya qilinadi baribir. Kirib bosib ko'rishimiz bu hammasi haqida qisqacha edi. Har bittasi uchun nima texnologiyalar ishlatilinadi va qaysi biri yaxshiroqligi haqida to'liqroq Maqsudaga ham gapirib beradilar. Unit testda reaktdagi chiqadigan bo'lsa unit testga reakt o'zini rekomendatsiyasidan Xo'sh, React testing library bor edi. React testing library ishlatsa bo'ladi. Bu yerda ham unit testing integration testlar yozsangiz bo'ladi. Keyin uni alternativasi MZ. Uje MZ'na adashmasam, uje testing library'dan React testing library'dan hop ketyapti. Jamoa qilganda testing library'dan anonsini uzatib borganini hozir yaqinda. Lekin menimcha React testing library hozir yaxshiroq bo'lgan. Uje
ishlatgan qisqa bo'ladi boshlayotganlar React testinglarda ishlatiladigan. Enzim ham lekin enzim ancha zo'r enzim ham mushni o'zim enzim ishlataman. Xo'sh, keyin end-to-end testingdagi end-to-end testingdagi o'zim ishlatadigan aytadigan bo'lsam, side ishlataman. Xo'sh, undan nima qilinadi? User xo'sh, har xil holatlarni ko'rib chiqiladi. Qanaqa bilan o'sha nimadir sizga ssenariy bor. Ssenariydan o'zib chiqishga, masalan, user registratsiyasi. User registratsiyasi API-ga bormagan holda yoki API bilan birga siz o'qib chiqiladi. Registratsiya boshlanadi, birinchi formingizdan o'tiladi. Ism familiya kiritadigan deydi, keyingisida qanaqadir ma'lumot kiritiladi qo'shimcha, keyingisida o'sha oxirida tabriklaymiz, siz ro'yxatdan o'tdingiz. Shunaqa ssenariydan o'tib chiqilib, oxiriga qanaqa o'sha ma'lumot kiritiladimi? Ma'lumot kiritilgandan keyin o'sha keyingi formada chiqganda unda ma'lumot kiritiladimi? O'sha agar API bilan bo'lsa, API o'sha borib backendga borib kelgan paytda ma'lumotga ma'lumot qilsa, qanaqa ma'lumot chiqarishini test qilinadi. Keyin noto'g'ri o'sha to'g'ri ma'lumot kiritilsa, keyingi qadamga o'tilayotgani test qilinadi ssenariy bo'yicha. Har xil ssenariyni ko'rib chiqadi. To'g'ri ma'lumot kiritilgandagi ssenariy, yoki noto'g'ri ma'lumot kiritgan payt bo'lsa, noto'g'ri ma'lumot kiritilgan paytda qanday postmi yoki snack barmi shu chiqarib berishi yoki shu field o'zida validation error ko'rsatishi, agar API'da qanaqa noto'g'ri ma'lumot kelsa, qanaqa ko'rsatilishini test qilish mumkin. Mashina holatlarni test qilishsa bo'ladi. Keyin aytadigan bo'lsa, yana bitta testingda endi manual qo'lda oxirida baribir ham manimcha o'tib chiqish kerak. O'sha QA testirovchi bo'lsa, testirovchi baribir ham bu yo mana shu testinglarda nimadir hisobga olinmagan bo'lishi ehtimol bor. QA o'zi o'tib chiqishi ham kerak deb o'ylayman. Na holatlar ham bo'lib qolishi mumkin. O'sha alohida testirovchi bo'ladi. Testirovchi o'sha agar tayyorlagan bo'lsa, veb-sayt bo'lsa yoki mobile app bo'ladi, o'sha mobile app ochib olib, o'sha yerda React o'zaga chiqadigan bo'lsa, o'sha proyektni ochadi, ko'taradi, o'sha registratsiyamizdan o'zi qo'lni kiritib o'zi chiqadi. Paratanundan o'sha ssenariydan o'tyaptimi yoki o'sha to'g'ri ma'lumot kiritilgan ssenariydan o'tyapti, noto'g'ri ma'lumot kiritilgan ssenariydan o'tyaptimi, hammasini qo'lda tekshirib chiqadi bittalar. Bunaqa ham bo'lishi kerak, mana shu to'rtinchisi ham bo'lishi kerak deb hisoblayman. Endi har xil holatlar bo'ladi. Hisobga olinmasligi, ya'ni agar katta proyekt bo'lsa bo'lishi kerak. Kichkina proyektlarda asosan oxirgisi bo'ladi, tepadagilari bo'lmasligi mumkin, lekin katta proyektlarda mana shu to'rtta ham bo'lishi kerak deb hisoblayman. Hammasidan o'tgandan keyin realni productionga chiqish kerak. Productionga chiqqanda shu xatolik minimalni, ya'ni vashcha xatolik bo'lmasligi kerak. Endi chiqsa ham minimalni qanaqa hisob iloji boricha deb avval joyisini faktor qanaqa bu yoqda oxirgisida o'tib ketib qolishi mumkin, tepadagilarni hisob ko'rmagan bo'lsa. Mumkin shu testing bo'yicha gapirib o'tdik. Keyingi qism manimcha bu eng hozirgi paytda muammo trendga chiqayotgan narsalardan mani o'zim holatimda nimaga deydigan bo'lsak, code styling bilan formatters. Men o'zim manaqamdan ochib qo'yayin maqsadiga. Bo'ldi. Xo'p, o'zim holatimdan kelib chiqib aytaman. Bular share emas, bizda present qilishimiz kerak edi. Yaqinda bo'lgan streamda gapirib o'tganimdagi, ya'ni code styling bo'yicha ko'p muammolar bo'ldi yangishga kirganimdan keyin, chunki komandada ishlamagan odam uchun chiroyli kod yozish yoki yozmaslikni unchalik qiziq bo'lmaydi. Agarda siz sizlar nimacha bo'ladi, perfeksionist odam bo'lmasanglar, komandada ishlayotgan paytda bitta kodni ustida yoki bitta komponentni ustida bir nechta odam ishlagani tufayli bir birini kodini tushunish uchun, shu narsani osonlashtirish uchun kod stylingga juda ham katta e'tibor berish kerak. Nimaga deydigan bo'lsak,
yuqorida aytib o'tgan sabablarim. Va undan tashqari siz hozirgi o'zim o'quvchilarimdan ham yoki yangi reakt o'rganayotgan odamlarni ham olib aytadigan bo'lsak, uzr, o'rganish boshlaganda qilib ko'rgan proyektingiz bilan keyin bir yil optis tajriba yiqqaningizdan keyin siz shu proyektga qaytib yozganingizni o'zingiz ko'radigan bo'lsangiz, qanchalik kod yozish stiliz o'zgarganini o'zingiz sezasiz. Bu narsa hammada bo'ladi va shu narsani iloji boricha to'g'rilab, chiroyli qilishga harakat qilish kerak va har doim yozayotganingizda aytaylik, bitta React ilovangiz bor. Bitta React ilovangizda bittasida faqatgina function declaration ishlatyapsiz, bittasida faqatgina function expression ishlatyapsiz. O'sha oddiy boya kimdir guruhda yozgan edi. O'sha narsani misol qilib oladigan bo'lsak, bu narsa noto'g'ri bo'ladi. Ya'ni bitta ilovani ustida ishlayapsizmi? Agarda jamoada bo'lmasangiz ham o'zingiz standartga keltirib olishingiz kerak. Har doim bir narsani o'zini ishlataman. Men yoqda bu yoqda har doim enter tashiyman, ya'ni importlarni orasida, bu yoqda hooklarning orasida bo'lishi enter bo'lishi kerak, ya'ni space line bo'lishi kerak, yoki bo'lmasligi kerak qilib hamma yoqda tekshirib olishingiz kerak va o'zingizga standart qo'yishingiz kerak. Hamma yoqda bir xil bo'lishi uchun, bir yoqda unaqa, bir yoqda bunaqa bo'lib qolmasligi uchun. Va bu narsalarning hammasiga bizda juda ham zo'r ESLint bilan Prettier degan anaqalarimiz bor. ESLint, Prettier, StyleLint va hokazo va hokazo qo'shimcha tool'larimiz bor. Bu kodni bitta standartga olib kelishimizga va juda ham mashhur standartlarni o'zimizda tatbiq qilib ishlatishimizga yordam beradi. Bu narsani bizga eng kerakli tomoni har bitta joyda yozayotganimizda o'sha narsani o'zi tekshirib turadi. Ya'ni kod yozyapsizlar, notoriy stilda ketadigan bo'lsangiz, ban qizil ko'rsatish boshlaydi tagida chiziqcha bilan. Xuddi Wordda ingliz tilini o'zbek tilini aytmayman, chunki Wordda ko'pincha o'zbek tilida yozganingizdan keyin agarda o'zbekcha raskladka qilib belgilamagan bo'lsangiz, tagida hammasida qizil yozuv ko'rsatish boshlaydi. Yozuv emas, to'roq chiziq. Xuddi shunaqa holat aynan JavaScriptda yoki JSXda TypeScriptda kod yozayotganingizda ham xuddi shunaqa stildan chiqib ketib qoladigan bo'lsangiz, noto'g'ri yozadigan bo'lsangiz, bu tool'larimiz bizga o'sha narsani to'g'irlagin deb podskazka berib turadi. Podskazka deganda, ya'ni aytib turadi shu narsani va agarda siz u narsani har bitta commitda o'zi to'g'irlanishini xohlaydigan bo'lsangiz, avtomatik to'g'irlasa bo'ladiganini, u narsani ham to'g'irlab ketishi iloji bor. Ya'ni o'zi enter tashab ketadi, o'zi ikkita probel o'rniga bitta probel tashab qo'ygan bo'lsangiz, o'sha narsani o'zi surib qo'yadi va hokazo va hokazo. Va boy aytib o'tganimdagi mashhur kod stylinglar bor, ya'ni Airbnbniki bor, Googleniki bor va hokazo. Ya'ni Airbnb JavaScript kod styling bo'yicha juda ham zo'r dokumentatsiya yozgan va o'sha narsani tatbiq qilgan katta kompaniyalardan hisoblanadi va o'sha bo'yicha juda ham ko'p proyektlar kod styling, Airbnb kod styling bo'yicha ishlaydi. Ya'ni standartga keltirib olish uchun bu narsani biladigan bo'lsangiz, har doim plus bo'ladi. Bu narsa levelga bog'liqligi yo'q, lekin sizni kod stylingingiz hamma joyda bir xil va chiroyli bo'lishi uchun shu narsadan foydalanish kerak. Bu aynan kod styling bo'yicha edi. Undan tashqari clean kodni o'zini gapirib o'tadigan bo'lsak, bu narsaga hozir ko'p to'xtalishimiz kerak emas. Har doim nima qilish kerak? Clean code degan kitobimiz bor, o'shani olib o'qish kerak. Bu uchta anaqa haqida, kutubxona haqida yana maqsadga qo'shimcha qilmoqchi bo'lsangiz, davom ettirsangiz yaxshi bo'lardi. Maqsadga shu yerdan bilib o'zim. Hammasidan gapirib bo'ldingiz, asosiy hammasidan qo'shimcha qiladigan bo'lsam, bitta o'sha kodstyling hali aytganimda komandalarni ishlayotgan bo'lsangiz, bitta stilda bir birlarini tushunishinglar oson bo'lishi uchun bir birlarini qanaqa masalan bitta kompaniya yozilgan, bitta kompaniya ochgan paytingizda o'qishinglar bitta stilda ketgan bo'lsa, hamma kompaniya bir xil stilda ketgan bo'lsa, o'qish ham oson bo'ladi, tushunib olish ham oson bo'ladi.
bize anaydı papolkan hamarası koyulgen buladı. Mesela import kolingerlerine, sertroka koyulsuz buladı mesela external package'lerin tepede, ki yani uyuz tepera uyuyundi, opşi, mesela böyle helperlerine, konstantin tepera uyuyundi, ki ben şey kampanyada tekişliğe yakar oldu, bize stilde bize integre oldu, yazılık getirdi. Keyin o'sha dubay mana proyektda xuddi shuni asosiy ketyapti. Keyin o'sha boshqa bitta siz yozgansiz, keyin boshqa odam kelib turib ham o'sha kompaniyani olsa, o'sha bo'ldi. Xuddi o'zi yozgandek tushunib ketiradi. Ha, mana yozilgan ekan. Ha, bo'ldi. Bitta ko'zga o'tiradi. Tushunishi ana proyekt o'sha kompaniyaga kirib olish oson bo'ladi o'zi. Kompaniyani o'qishi, kompaniyani ishlatib ketishi osonroq bo'ladi. Asosiy narsadan shu o'sha JavaScript dizi qilish format qilish kod styling stilga to'g'ilaverish keyin stillaringiz ham endi stillar jani stilni ham manimcha o'zim uchun kerak deb o'ylayman qanaqadir endi jam masxara emas bu styling qanaqadir bu stylingizda nima yo'q, kerak joy bor, joy kalamish ketdi. Qanaqadir xatolik bo'lib ketmaganmi stillaringizda? Qanaqadir xatolik yozib olmaganmisiz? O'shaningizni tekshirib turadi. Qanaqadir xatolik bo'lsa, sizga xuddi TypeScript o'xshab sizga xatolik bo'ldi, tekshirib, shuncha konkret joyni ko'rsatib aniq beradi. Bu joy tomonda ham kerak. Xo'sh, nima? Bo'ldi shular. Xo'p, maqsadga rahmat. Keyingi mavzu haqida ham o'zingiz gapirasiz baribir. Fanchin, sizga gapingiz bo'lmasdan darsni davom ettirib ketursangiz ham bo'lar ekan. Qo'shim sizga aytsangiz, git huquqlar. Git huquqlar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bu huquqlar masalan qanaqadir holatlar git ishlatganimiz, masalan, commit qilganimizdan keyin qanaqadir holat yoki push qilganimizdan keyin qanaqadir o'sha nimadir o'sha kodimizni yoki hozir nimadir sizga trigger qilib berishi mumkin. Trigger deganda masalan commit qilsangiz, commit qilishdan oldin hali bundan oldin yetib o'tganimdek yeslint ishlatib yubor, kodimni printerdan o'tkazib yubor, keyin stylingni ishlatib yubor. Kodingizni commit qilishingizdan oldin JavaScriptingizni tekshiradi, kodingizni printerda format qo'yadi, keyin stilingizni ham o'sha tekshirib beradi. Xatolik yo'qmi yoki xatolik bor bo'lsa commit qilmaydida. Bu nimaga kerak bo'ladi? Chistik commitlaringiz bo'ladi. Qanaqadir xatolik bo'ldi, siz kodingiz commit bo'lib ketmaydi. Commit bo'lishidan oldin sizni o'sha tekshirib o'tib ketadi. Tepush commit deydi. Uzr, adashib ketdim. Commit qilishingizdan oldin o'sha tekshirib beradi. Qanaqani aytib o'tganda hammasini o'tib chiqadi, ko'rsatib qo'yasiz qanaqani nimalar qilish kerak, nimalarni tekshirish kerak, nima fayllarni tekshirish kerak, hammasini yozib qo'yasiz. O'sha fayllardan bitta o'sha yugurib o'tib keladi xatolik yo'qmi. Endi bibliotekalarga keladigan bo'lsa git huklarda asosan Haskell ishlatiladi, huklar bilan ishlashi keyin stringga qo'yish uchun string emas nima bo'ladi tarixini eslab olaylik. Rang qilaveradimi? Sal boshqacharoq qilib aytadigan bo'lsak, balkim boyagi aytib o'tganimizdek yuz effektni aytib o'tdik. Reactda ya'ni komponent anaqaga domga qo'shilgandan keyin qanaqadir side effektlarimiz, qanaqadir amallarni bajarib olishimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha amallarni yuz effekt ichida qo'shib ketamiz dedik. Bu yerda ham git hooksni solishtiradigan bo'lsak, xuddi o'sha holatga nima deyishimiz mumkin. Ya'ni siz har bitta yangi qo'shgan narsangizni, kod ichiga yangi qo'shgan narsangizni bemalol nima qilsangiz bo'ladi. Add qilganingizdan keyin git add qilganingizdan keyin commit qilmoqchisiz. Git commit qilganingizda siz o'sha Haskell orqali qanaqadir skript yozib qo'ygan bo'lsangiz, boyagi tepada ko'rsatib o'tganimizdek kodni stilini to'g'irlash kerak bo'ladigan bo'lsa, siz git commit qilib commit otini yozganingizdan keyin o'sha Haskellimiz bizaga o'sha trigger qilib beradi deb aytdingiz. Side effectni qanaqadir amalni
avtomatik tarzda bajarilishini sizga belgilab etib beradi va o'sha amal bajariladi. Ya'ni kod stylingni to'g'rilamoqchi bo'ladigan bo'lsak, har bitta commit bo'lgandan keyin hamma kod stylinglarimizni to'g'rilab chiqadi va vohokazo davom etib ketaveradi. O'sha shunaqa ishlaydigan ham ana aytaman, hozir gapimni aytadigan bo'lsa, hozir himoya etgandek ham qilsanglar bo'ladi. Xuddi ana use effectiga endi commit qilib bo'ldi, commitdan keyin o'tib chiqadigan qilsanglar bo'ladi. U endi ko'pincha unisi ishlatilmaydi, lekin commit qilishdan oldin o'tib chiqiladi. Commit qilishdan oldin kodingizdan o'tib chiqiladi. Ham bu sal effekt emas-da bu. Ko'rsa linklaringizdan o'tdi, o'tgandan keyin commit bo'ladi. Bu effekt sal boshqacharoq, commit bo'ldi-da, yonida xuddi parallel ishlaganimdek aytadigan bo'lsa, effekt shunaqa bo'ladi. Lekin unaqa emas. O'sha birinchi o'sha linkni haskimizdan, linterlarimizdan ishlaydi, linterdan o'tgandan keyin commit bo'ladi. Agar mana yoqda xatolik chiqdi, bo'ldi. O'sha ma'lum keyingi stepimizga o'tmaydi. Keyingi stepimiz shu commit bo'lmaydi. Kodimiz. Ma'lum o'sha linterlarimizdan o'tkazganimizdan keyin success bo'ldi, o'sha bo'ldi. O'sha commitimiz commitimiz kodimiz commit bo'ladi. Bo'lmasa o'sha xatolik chiqib to'xtaydi. Bu narsani CICD'ga qo'shayotgan sal noto'g'riroq bo'ldi. CICD'da aloqasi yo'q. Hozir texnik xatolik deydimi? Shuna bo'lsa bo'ladi. Xo'sh, CICD'ga Docker'dan qilib qo'ysak bo'ladi. Chunki CICD'da ishlatayotgan paytingizda shu Docker'ni xo'sh, Docker'ni sal boshlang'ich narsalardan bilishingiz kerak bo'ladi. Chunki shu kodingizni Docker ichiga tiqib, Docker ichida run qilishni bilib olish kerak. Yo'qda o'zining konfiglar bor, Docker fayl bor. Docker faylni xo'sh, nima bo'ladi? Konkretna qaysi anunda environmentda joqishingiz, run qilishingiz, environmentingiz deganda Node.js konkret versiyasini ko'rsatib qo'yasiz. Keyin konkretda o'sha kodingizni Docker ichiga kopiya qilasiz, qayerdan kopiya qilib, qayerga solish kerakligini ko'rsatasiz. Keyin kopiya qilgandan keyin npm modulslarni so'rfaz, yarim yoki npm installlarni so'rfaz qilasiz. Undan keyin build qilinadi. Build qilgandan keyin build faylni olib, alohida yana environment qo'shiladigan bo'lsa, Nginx environmenti ko'tariladi. Nginx environmenti ichiga keyin o'sha Docker build faylimizni kirgizib olib, xo'sh, mana shu Docker faylimizni nima qilsak bo'ladi? Keyin qaysi portda yoqiladi? Expose port yoqilishini prosta informatsiyaga yozib ketiladi. Keyin o'sha Dockerda Nginx yoqiladi, run qilinadi. Bular nima? Bu Docker fayl nima kerak? Docker fayl front endiga qo'yish. Jam masxaba emas. Agar sizda backendchilar qiladigan, backendchilar qilmaydi bu ishni. DevOpschilar deydigan bo'lsa, DevOpschilar sizning proyektingizda nima qilish kerak, nima run qilish kerak, nimani pakkani olish kerak, keyin o'sha qaysi portda yoqiladi, yoki port yoqilmasa static bo'lsa, o'sha static faylingizni mana shu joyda Nginx'da konkretan hammani papka bo'lmagan narsalarni, fayl bo'lmagan narsalarni index faylga kirgizib oladigan qilib berishi mumkin. Agar DevOps bo'lsa, agar DevOps bo'lmasa, sizdan qanaqa ishlashini tushunib oling. Agar tushunmasa, o'zingiz masalan eksperiment ko'rsangiz bo'ladi. Eksperiment esa GitLab CI bor, Bitbucket CI bor, yoki open source'lar ham CI bor. GitHub Actions ishlasa bo'ladi. Travis bor, Travis ishlasa bo'ladi. Mash CI'larni xo'sh ishlatib, o'zingiz mana shu Docker anonimusini productionga chiqazib olishni Docker bilan orqali shunolib mana shu chiqazib olishni bo'ladi. Asosiylardan shu. Agar o'sha aytgandek
DevOps bo'lmasa, o'z davran qo'llanib qilib, yoki oddiy usulda sizga FTP dost beriladi, yoki SSH dost beriladi, SSHdan qo'llar ko'paytirilgani qilib chiqarib qo'yiladi. Oldin shunaqa edi, hozir ham shunaqa ishlatayotganlar bor. Ya'ni endi ishingizni avtomatlashtirishda ishingizni masalan rutinni har doim qaytariladigan mana release chiqadi, release chiqadi, o'zining terminaliga kirib, mana yo'lni ko'p yo'qib, yo'q tashlaydi, FTP yo'q, FTPdan tashlab. Xuddi shunaqa rutin qaytariladigan ishni avtomatizatsiya qilib qo'ysa bo'ladi. Avtomatizatsiya qilish uchun mana hozirgi GitHub mana e'tiborsa bo'ladi, avtomatizatsiya qilib yoki mana shu CI va uje CI'da avtomatizatsiya qilib. Siz GitLab'ga, Bitbucket'ga chiqarib olsangiz, kodingizni GitHub'ga chiqarib olsangiz, kodingizni avtomatikki o'zi build qismida konkretni o'zingizga hostingizga, serveringizga tashlab qo'ysin. Bo'ldi, mana siz o'sha qo'lda qilib o'tirmang. Ishingizni avtomatlashtirishga yordam beradigan narsa. Bu endi boshlang'ich anomdanasi sal endi advanced power o'yiningiz qotgan paytingizda kerak bo'ladigan narsalar bu. Boshida ham o'sha aytgan boshqalarga narsalar ham bor edi. Mashhur narsa emas. Lekin o'sish uchun roadmapga mana shuni qo'shib qo'ysangiz bo'ladi. Mana shularni ham bilishim kerak ekan, mana shularni ham o'rgansam bo'lar ekan. O'z yaxshilarini, juda yaxshi specialist bo'ladi, ularga o'zi Docker'ni bilaman. DevOps'ga kerak bo'lmaydi. Ha? DevOps'ga o'zi kerak bo'lmaydi deyman. Ha, yo endi DevOps'lar katta kompaniyalarda DevOps'lar bor deb qaraydigan bo'lsa, kichkina kompaniyalarda endi ishlayotgan paytingizda DevOps bo'lmaydi yo'qda. Endi kichkina kompaniyalarda har xil bo'lgan. Kichkina kompaniyalarda DevOps bo'lishi mumkin, endi o'zi ana qilib. Topib bizga DevOps kerak deb aytishim, lekin ko'p kichkina ko'plarida DevOps yo'q. Sizga nima bo'ladi? Asosan o'sha dostni olasiz. Hostingga yoki o'sha server dostni beriladi sizga. O'sha chiqarib ana qo'shish kerak yoki o'sha dostni berib, o'z chiqarib turishingiz kerak. Sizga kichkin Docker nasibi qilib, CI nasibi qilib, kichkin qilib bermaydi. O'zingiz sekin-sekin mashinani qo'shib, mashinani taklif qilib, mashinani qilishingiz kerak. Mashina nimasi bo'lmaydi, o'sha boshqa o'yinda mashinani sekin qo'shib, ketirish kerak. Agar DevOps bo'lmasa, rahmat. Rahmat Maqsud aka, CICD'ni to'liq tushuntirib berganingiz uchun. Bu haqida bitta alohida video qilishimiz kerak ekan bizachilmi? Aytgancha shu joyga qo'shimcha sifatida aytib o'tib ketishim kerak. EPAM kompaniyasida har bitta odamga biriktirilgan o'zini ustozga o'xshagan odam bo'ladi, menejer deylik. Menejerni mana bitta o'zim menejerim bor, NG Tashkent degan guruhni egasi Alex Kulagin degan, rus tilida juda ham zo'r DFS 2021 festivalida Docker для frontend shift degan sessiya qilgandi. O'sha Alexni anaqasini prezentatsiyasini ham to'roq prezentatsiyasiga linkni ham Xudo xolosa kanalimda jo'natib yuborishga harakat qilaman. O'sha yerda yana bir marta o'zingizlar tushunib tanishib ko'rsangiz bo'ladi. U yerda chuqurroq Dockerni qanaqa qilib ishlaydi va nimalarga kerakligi haqida yana gapirib o'tib ketilgan. Endi o'rtoqlar nima desa bo'ladi? Prezentatsiyada mana live streamimizda odamlar kam qopdi. Eng qiziq joyiga keldik. Savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha narsaga yana eslatib qo'yish uchun yozib qo'ysangiz zo'r bo'lardi. Endi oldin o'zim ko'rib qolgan narsalarni prezentatsiyaga qo'shib qo'ydim. Hali live boshlanmasidan oldin shu narsani backendsiz React degan qismni Firebase haqidagini hostlashib ketib turamiz edi. Eng qiziq joyi 1 yilda $1000 plus olsa bo'ladimi degan savolga javob berib ketsak, menimcha yaxshi bo'ladi. Men o'zimni fikrimni maqsadimdan oldin aytmoqchiman. 1 yilda $1000 qanaqa qilib topsa bo'ladi? O'zlari ham aytgan ekanlar, kommentariy chatda qoldirgan savollari bo'yicha, ya'ni seniorlar bilan middlelar bilan yaxshilab o'tirib harakat qilsangiz, bu holatda albatta bo'ladi. Siz bemalol bunaqa oylikka chiqishingiz mumkin. Nimaga qanaqa qilib desa, siz o'sha ishingizni boshlamasingizdan oldin React'ni o'rganib kelgan odam bo'lsangiz.
shu junior darajasiga chiqqan bo'lsangiz, bemalol 1 yil ichida zo'r harakat qiladigan bo'lsangiz, qolganlar o'zini 2x tezlikda harakat qilayotgan bo'lsa, siz 4x tezlikda harakat qiladigan bo'lsangiz, bemalol 1000 dollar plusga chiqsangiz bo'ladi 1 yil ichida, muammosi yo'q. Lekin agarda siz bugun HTML CSS o'rganib, 1 yildan keyin 1000 dollar topishni xohlayotgan bo'lsangiz, bu sal qiyinroq narsa. Nimaga deydigan bo'lsak, hali tajribamda unaqa odamni ko'rganim yo'q. Shuning uchun sal qiyinroq masala. Maqsadga nima deysiz bu haqida? Shu deyapsiz, menimcha qiyinroq. Endi shu 2x konkret 4x'da ishlab anaqsa, o'shanda ham o'rganadigan narsalari masalan konkretda borgan kompaniyangizda foydali bo'ladigan bo'lsa, shu foydali narsalarni o'rganib boradigan bo'lsa, o'sha kompaniya sizga to'lashi mumkin. Shu unga kerakli bo'lgan endi foydali narsalarni bir yilda o'rgangan bo'lsangiz, o'shanda ham bir yilda prosta o'rgangan odam menimcha optdan keladi-da, masalan, любой kitob o'qiysizmi, YouTube ko'rasizmi, o'sha kontent qabul qilasiz, lekin kontent qabul qilib ko'p kontentlarda bunaqa optdan keladigan narsalardan ko'p bunaqa narsalar kamda. Kamida menimcha joyiga bitta narsani gapirishimiz kerak. Aynan oylik masalasida 1 yildan keyin 1000 dollarga chiqish haqida. Bu narsa kompaniyaga ham va odamning o'ziga ham bog'liq, chunki maqsad ekan bilaman. Har xil kompaniyada ishlab ko'rgan odam sifatida aytishimiz kerak bu gapni. Nimaga deydigan bo'lsa, bir xil kompaniyalar bor, kichkina kompaniyalarda ko'p uchraydi bu holat. Aynan kichkina kompaniyalarda uchraydi, pul oylik oshmaydi. Chunki boshlig'i siz sal pul berishga siqilib qoladigan odam bo'ladigan bo'lsa, oyligingiz oshmay qolishi mumkin. O'zingiz boshqa kompaniyaga o'tib ketmaguningizcha. I lokal bozorni olib qaraydigan bo'lsak, hozir o'zim ishlayotgan kompaniya, ya'ni EPAM system kirib kelgandan keyin narxlar ko'tarilib ketdi. 1000 dollarga chiqish 1 yilda agarda junior bo'ladigan bo'lsangiz, bu juda ham realni narsa. Agarda noldan o'rganmoqchi bo'lsangiz, sal nerealroq. Buning uchun ertalabdan kechgacha harakat qilish kerak. Bu kompaniyaga bog'liq. O'sha EPAM system kirib kelgandan keyin o'zi oyliklar nisbatan O'zbekiston bozoriga nisbatan ko'proq to'lab, ko'proq odamni o'ziga ishga taklif qilgani uchun qolgan ishxonalarda ham narxlar to'g'riroq narx emas. Oyliklar oshib ketib qoldi. Juniorlar agarda yaxshiroq junior bo'ladigan bo'lsa, sirasi EPAMga topshirib o'tib ketishda yaxshiroq oylikka. Shuning uchun bu katta kichkina kompaniyalarga ham bog'liq va siz birga ishlayotgan menejerlaringiz yoki boshliqlaringizga ham bog'liq. Bundan tashqari odamlar o'ziga ham bog'liq. O'sha oyligini oshirish yoki oshirmasligi bir akamiz bor, Faxriddin Olimov degan dizayner. Uni har doim o'rtoqlarimiz bilan obsujat qilayotganimizda o'zini zo'r sotadi deb aytishadi. Nima degani bu? Ya'ni yangi ish yoki yangi ishga kirayotganlarda yoki yangi loyiha olayotgan paytlarida har doim juda ham o'zlarini xohishlaridan va narxlardan kelib chiqib aytadilar. Narxlaridan deganda qanaqa? Qaysi nech pul olsangiz siz ishingizni xursand bo'lib qolasiz. O'sha narxni aniq belgilab, klientga ham yoqadigan qilib ayta olinglar. Sizlar ham agarda o'sha oylikni to'g'ri kelisha oladigan odam bo'lsanglar va vaqtida oyligimni oshirib ber deb ayta oladigan odam bo'lsanglar, bemalol oyligingizni tez-tez oshirib 1000 dollarga chiqib olsanglar bo'ladi. Aks holda bir xil odamlar bor. Bersang yeyman, bermasang o'laman degan ma'nodagi, ya'ni oylikni boshqa kelib o'zi vijdoni qiynalgandan oshirib berganda oshishini kutadigan odam bo'ladigan bo'lsanglar, bu juda ham qiyin holat. Shuning uchun kompaniyaga, odamga va harakatga bog'liq deb aytsak bo'ladi. Endi sekin belgilab qo'ygan savollarimizga o'tadigan bo'lsak, xo'p. React 17 haqidagi savolni tashab o'tib ketamiz. U narsa haqida
kanalda gapirib o'tib ketaman. O'rtoqlar, uzr, ana vaqtimiz kam qolyapti. To'y streamimiz 3 soatga cho'zilib ketdi. 20 minut ichida tugatishimiz kerak. Shuning uchun savollaringizga javob ola olmay qoladigan bo'lsangiz, albatta Telegram kanalimizda guruhga kirib, chatda qoldiradigan bo'lsangiz, savollaringizni o'zim yoki de Maxsakam yoki de umuman bir-biringizga yordam berib, savolga javob berib ketishingiz mumkin. Boyga obsujdeniya qilib, savollarga javob berib ketayotgan odamlar shu kanalga qo'shilib, aktiv bo'lishinglarni iltimos qilgan bo'lardim. Xo'p, undan keyin React'ga ish borligi haqida yozdik. TypeScript va unit testingga qattiq o'rgansa bo'ladi deb Ulug'bek Rustamov savol bergan ekanlar. Bu narsani o'rganish uchun juda ham ko'p manbalar bor. YouTube'da tiqilyotibdi, o'sha yerdan kirib o'rgansangiz bo'ladi. Lekin piratski kontent ko'rmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, Course Hunter degan sayt bor. Course Hunterga kirsangiz, Udemy'dan ko'chirilgan piratski kontent juda ham ko'p, agar vijdoningiz qiynalmaydigan bo'lsa. U narsa, hamma narsa rus tilida yoki ingliz tilida kontentlar tiqilyotibdi. O'sha yerdan kirib o'rgansangiz bo'ladi. Yoki kitob o'qish kerak, yoki dokumentatsiya o'qib sinab ko'rish kerak. Shuning uchun bu narsaga alohida urg'u berish shart emas menimcha. Savol Akram Abdulvohidovdan kelgan ekan. O'zimiz Zakovatdagi hisobmi? React yoki shunga o'xshash kutubxonalarni o'rganishdan oldin JavaScriptni to'liq o'rganib chiqib, taxminan qancha loyiha qilib keyin React'ga o'tish mumkin? Men o'zimni o'pitimdan kelib chiqadigan bo'lsam, ya'ni dars berish tajribamdan kelib chiqadigan bo'lsam, nima desa bo'ladi? Loyihalarni ko'p qilib o'tirish shart emas. JavaScriptni o'zini sintaksisini va mexanizmlarini qanaqa ishlashini tushunganingizdan keyin, bir-ikkita loyiha qilib bemalol React'ga o'tib ketaversangiz bo'ladi. Lekin shu narsani qanaqa qilib ishlayotganini o'zingiz bilishingiz kerak. Bunga misol qilib nima aytsa bo'ladi? Biz masalan o'quvchilarim bilan birinchi bo'lib JavaScript o'rgangan bo'lsak, yana orada 3-4 ta loyiha qilib ko'rdik. Oddiy elementlarni, daje bootstrapdagi elementlarni ham yasab ko'rishga harakat qildik. Masalan, akordion yoki modalkani va hokazo va hokazo. Shunga o'xshagan narsalarni qilish boshladingizmi? JavaScript mexanizmlariga, konseptsiyalariga tushundingizmi? Bemalol React'ga o'tib ketishingiz mumkin va React'ni o'rganish mobaynida yana JavaScript'ni qo'shimcha qilib davom ettirib o'rganib ketursangiz bo'ladi. Lekin umuman JavaScript'ni bilmasdan turib yoki JavaScript'ni endi boshlab, keyin React'ga o'tib ketish bu xato bo'ladi. Mana optimda boy aytganimdek men ham ko'rganman. Baxtiga ham ko'rganlar. Kuniga nechta savol berishimdan. Xo'p. Odam o'zi qiynalib qoladi, o'sha masalan nima JavaScriptda bamanasi qanaqa ishlayotgan bu narsani noto'g'ri qanaqa tushunmasdan yozib anaqa qilganlarni ko'rib tushunib yozgan yaxshiroq bo'ladi, chunki tushunib yozganingizda qanaqa ishlashini bilasiz, konkretan mana shu yerda ishlatilishi kerak yoki yo'q bu holatga to'g'ri kelmas ekan bu narsani ham internetda chiqib deydimi shunaqa qilib o'rganish kerak, chunki asosan example'larni ko'rsatib qo'yadi qanaqa narsa qanaqa holatda ishlatilishi kerak. Endi unaqa holatini ham tushunmasa boshqa bir xil bu odam tushuntirgan kontent tushunmasa bu odam buni o'qib ko'rish bu odam tushuntirganini o'qib tushunmasa keyingisini tushungunicha qidirib ko'rish kerak, agar tushunmasa qidirib tushunolguncha. Lekin o'sha holatga duch kelgan holat o'tganlaridek o'sha Reactda ishlatish jarayonida tushunmagani uchun to'xtab qolish qanaqa bitta narsa shunday yozib qo'yadida bo'ldi yozdim yoki tappa deb yozadida bo'ldi ishlat deydida keyin bo'ldi man o'ziga kerakli holat chiqaza oladida keyin qaysidir joyini buzib qo'ygan bo'ladi yoki mana bu holatda bu narsani ishlatish umuman vaсhе to'g'ri kelmaydi shunaqa narsalarda o'zini o'sha problemasidan kelib chiqib shunaqa qilish kerak, qanaqa ishlashini tushunib olib ishlatilsa konkret o'sha problemasiga to'g'ri ishlaydimi yo'qmi, ya'ni endi baribir kim tushuntirgan shu tushuntiradigan odamdan emasda o'sha sizga ham o'sha o'qitdan kelib chiqib ham keturadi agar o'qib tushunmasa yoki konkret
Mesela başı uğrulup, yok yok doğru kemiz iken, bu halatı buradan işletilmez iken, bana kemçilik var iken de Ma epam haqidagi savollarga birato'la hammasiga javob berib ketmoqchiman. Agarda eshitmaganlar bo'lsa, to'roq bu narsa haqida hali gapirmagan edim bugungi streamimiz davomida, lekin Muhammad Javohir aka bilan bo'lgan streamda men bu savolga javob berib ketganman. Epamga kirish uchun, junior bo'lib kirish uchun bir nechta yo'llari bor. Aynan junior hozir qisqacha aytib o'tib ketaman. Bu savolga keyin epam haqida umumiy savollarga javob beramiz. Ya'ni junior sifatida kirish uchun hozir u kompaniyaning o'ziga bog'liq. Agarda juniorlar kerak bo'ladigan bo'lsa, EPAM o'zi e'lon qiladi. Juniorlarni olish boshlaydi. O'sha paytda topshirasiz, suhbatdan o'tasiz, bemalol kompaniyaning o'ziga kirib ketursangiz, junior sifatida kirib ketsangiz bo'ladi. Lekin agarda kompaniya junior hayr qilmayotgan bo'lsa, ya'ni o'ziga ishga olmayotgan bo'lsa, qanaqa qilib junior bo'lib EPAMda ishlasa bo'ladi? Degan savolga javob. Kompaniyada imkoniyatlar bor, RSCO, RD Lab va hokazo loyihalari bor. Junior razrabotchiklarni o'zligiga olib, ularni tarbiyalab, keyinchalik middle darajasiga ko'tarilgandan keyin ishchi sifatida yoki middlega yaqinlashib qolgandan keyin oylikka ishchi sifatida olishni. Hozir o'sha kanalimda ham oldin aytgan edim, Najot ta'limi ofitsial kanalida ham chiqqan edi bu narsa. Sardor Akbarov degan shogirdim bor. Ular ham masalan o'sha junior sifatida kirib, to'g'ri, junior emas, stajyor sifatida kirib, juniorgacha ko'tarilib, hozir strong junior bo'lganlaridan keyin oylikka ishga olindilar, shuna qilib ishlayaptilar. Sizlarga u yerda o'zligi o'rgatishadi va agarda gapligiga, maslahatligiga amal qiladigan bo'lsangiz, ko'tarilganingizdan keyin o'zligi oylikni kelishtirib, taklif qilishadi va ishlashni boshlaysiz. Umumiy EPAM haqidagi savollarga keladigan bo'lsak, EPAMga qanaqa kirsa bo'ladi, qanaqa oylik to'laydi va hokazo. Va qanaqa qilib o'ssa bo'ladi, yaxshi kompaniyami yo'qmi degan savolga javob berib o'tib ketaman. Bu haqida postlar yozilgan, tayyor turibdi, lekin hali analizdan o'tmagan. Analizdan deganda kompaniya haqidagi kompaniyaning ishchisi qanaqa post yozadigan bo'lsa, post yozadigan bo'lsa, u kompaniyaning ichki informatsiyasini ochmayotganligi haqida komissiya bo'ladi. Komissiyadan o'tkazish kerak. Men ham post yozganman. Hozir post komissiyada xudo xolasa o'sha yerdan o'tsa, muammosi bo'lmasa, agar muammosi bo'lsa to'g'irlab, keyin yana komissiyadan qaytadan o'tkazib, keyin kanalimda 3ta 4ta postni share ulashaman sizlar bilan xudo xolasa va o'sha haqida o'shanda EPAM haqidagi hamma savollaringizga bemalol javob olsangiz bo'ladi. Ya'ni oyliklar haqida EPAMga qanaqa qilib kirsa bo'ladi va qanaqa qilib o'ssa bo'ladi. Va ichki bir xil protseslar haqida yozganman. Agarda tekshiruvdan o'tadigan bo'lsa, olib tashlashga majbur bo'lmaydigan bo'lsam, kesib o'shanda ko'rib chiqasizlar. Oylikka keladigan bo'lsak, o'rtoqlar oylik haqida bu yerda yozishmayapti menimcha. Birovdan iloji boricha oylikni so'ramaslikka harakat qilinglar. Hech kim o'zi aytmaydi deyarli. Shuning uchun bu oylikni EPAM haqida ham aytadigan bo'lsak, EPAMda bozor bo'yicha o'rtacha oylik beriladi. O'rtadan balandroq beriladi. Chunki katta kompaniyaning o'z resurslari ko'proq. Chem qanaqadir odam o'zini cho'nchagidan to'layotgan puldan emas, qanaqadir investorlar va naqd tushib turgan puldan oylik berayotganligi sababli. Chunki EPAM bilamiz, outsourcing ishlaydigan kompaniya, investorlari va klientlari juda ham ko'p. Xo'p. Video saqlanib bo'ladi o'rtoqlar albatta. Oylik oshirish vaqtida har 3 oyda oylikni oshirib bering deb so'rasanglar ham bo'ladi. Endi junior bo'ladigan bo'lsa-da, junior tez o'sayotgan junior haqida. Endi senior bo'ladigan bo'lsa, har 3 oyda masalan o'zi bir 5000 dollar oylik topadigan bo'lsangiz, har 3 oyda 6000, 7000, 8000 qilib keta olmaysiz. Albatta, bu tez o'sayotgan juniorlarga tegishli. O'sha tez o'sayotganingiz, o'sayotganingiz bilas, o'sha o'sayotganingiz ham nima o'sgan paytingizda o'sha kompaniyaga foyda keltiryapsizmi? O'sha foyda keltirayotgan o'sha konkretno shu foyda keltiryapsizmi o'sha keyin so'rash bo'ladi talab qilish bo'lsin talabdan so'rash aytadigan bo'lsak
junior paytda endi so'rashdi. Mana men kompaniya yuzi mana foydam tegyapti. Menimcha oyligim bundan qilsangiz yoki sal oshirsangiz deb taklif berursiz. Unda menda shu ishingizni mana bunaqa sizga foyda keltiraman. Menga mana bunaqa oylik qilsangiz yaxshi bo'lar edi deb qilsangiz. Menimcha o'sha foyda kompaniyaga foyda eladigan kelib chiqib anaqadigan bo'lsa, ikki tomonga ham menimcha o'sha qanaqa to'g'ri bo'ladi. Chunki siz o'sha kompaniyada foyda bir qo'pol aytganda 1 yillik foyda istemayapti, lekin 1 yil ishlab qo'ydingizda, men kompaniyada 1 yildan beri ishlayapman. Menga mana bunaqa oylik berishingiz kerak deb talab qilsangiz, o'sha menimcha o'sha noto'g'ri narsa bo'ladi. Foyda istemayotganga oylik oshirish ham noto'g'ri bo'lsa kerak. Foyda istemayaptimi? So'rang. Foyda istemayaptimi? Foyda istemayotgan darajada o'rganing. Mana bizning o'sha talab nimaga bo'lyapti? Ishlayotgan kompaniyangizda, firmangizda nimaga talab bo'lyapti? Bizga SSR'ni o'rganishimiz kerak, SSR ishlatishimiz kerak yoki o'sha GraphQL'ga o'tishimiz kerak. GraphQL'ni o'rganinglar, o'sha talab kelib chiqyapti. Siz ish paytidan yoki bo'sh vaqtingizdan o'sha sizga mana shuni o'rganishga harakat qilib, o'sha proyektga paytda men SSR'ni o'rgan, o'sha server side renderingda Next.js, Gatsby narsalarni o'rgandim. O'sha real proyektni ishlatib ko'rsatasiz. Уже mana men real proyekt qildim. Yengam qo'shdi, uni narsani o'rganganimcha, menimcha oylikni oshirganingiz to'g'riroq bo'ladi, o'sha yaxshi bo'ladi deb aytsangiz, uje rahmat Maqsud aka. Yaxshi gap bo'ldi. EPAM'ga tavsiya qilish haqida hozir mayli gapirib o'tib keta qolay. Bekzod Abdullayev savol so'ragan ekanlar. Yoqqan kadrlarni tavsiya qila olasizmi EPAM'ga deb. Yoqqan kadrlarni tavsiya qilaman. Kanalimga yozishingiz mumkin. Agarda o'zingizlarga uyering bo'lsangiz, ya'ni ishonch hosil qilsangiz, EPAM'ni suhbatidan o'ta olaman deb. O'sha paytda mening kanalimga men EPAM kirmoqchiman aka, mana shunaqa anaqa tavsiya qilsangiz yaxshi bo'lardi desiz. Albatta bu narsa amalga oshiriladi. Mana lekin qolgan hamkasblarim bor, bir xil o'zlarini kanallari bor. Bir ikkita odamlardan farqim, men o'zim tavsiya qilmoqchi bo'lgan odamni o'zingiz pastdan kommentariyada yozgan ekansiz, men o'zim mock intervyudan o'tkazib ko'raman. Birinchi bo'lib rezyumesini tashlagandan keyin rezyumesini ko'rib chiqib, agarda menga yoqmaydigan tarafi bo'ladigan bo'lsa, ortiqcha narsalar bo'ladigan bo'lsa, iltimos qilaman olib tashlashligini yoki qo'shimcha qo'shib qo'yishligini. Va o'zim mock intervyudan o'tkazib ko'raman. Agar tayyor deb o'ylasam, albatta u odamni tavsiya qilib ishga kirishga yordam beraman. Ishga kirishga yordam beraman deganda, men ishga olib kirib qo'ymayman. Hamma narsa EPAM tomonidan bo'ladi. Tanish bilishchilik yo'q EPAMda. Lekin tavsiya qilganimda o'zim uyerim bo'lishim kerak. Chunki shu paytgacha men tavsiya qilgan odamlarni ko'plari, xudoga shukr, EPAMga kirdi. Nimaga deydigan bo'lsa, men hamma so'ragan odamlarni emas, hamma suhbatdan o'ta olgan odamlarni EPAMga ishga taklif to'roq tavsiya qilyapman. Bu kanalimizga yozgan bir do'stimiz bor edilar, Javohir Rajabboyev degan. Xudoga shukr, mana shu paytda EPAMga tavsiya qilib bering dedilar, suhbatda muvaffaqiyatli o'tdilar. Keyin hozir mana junior bo'lib kirgan bo'lsalar, middle darajasiga ham ko'tarildilar. O'shaning uchun kanalimizni a'zo bo'lgan, kanalimizga a'zo bo'lgan odamlarni tavsiya qilish muammo emas. Bu narsa men uchun ham plus bo'ladi, lekin iltimos shu narsani inobatga olinglarki, to'g'ri sizlar o'zingizga uyerim bo'lishingiz kerak. Prosta meni ham kompaniyani ham vaqtini olmaslik uchun bilimlaringizga, ko'nikmalaringizga uyerim bo'lganingizdan keyin, ishonch hosil qilganingizdan keyin kelsangiz yaxshiroq bo'lardi. Hozir tepadiganingizga qo'shimcha qilib o'tib ketay. Humoyinni kanalida ham o'zlari intervyudan o'tganlar, o'sha qanaqa savollar tushgan, shularni ham yozib o'tganda, o'shalardan ko'rib qilsanglar bo'ladi. Yoki o'sha Google axtirasiz, intervyuda juniorga qanaqa savollar beriladi, mashhur savol shularni qidirib qo'ysin. Agar ko'plariga javob bera olsammi, harakat qilib ko'rishim kerak ekandir, o'sha bitta topshirib ko'rsangiz bo'ladi. Agar mana ko'rishim kerak ekan, endi perfeksionist ham bo'lish kerak emas, mana kursni hamma narsani bilishim kerak ekan deb ham unaqa narsa bo'lmaydi. Siz masalan 80%mi, 90%mi lozimmi, 10%ga qilolmaysizmi, ular ham ko'rib chiqadi. Ha, senga mana bularni o'rganib olishing kerak ekan, bizga to'g'ri kelasan deb olishi ham mumkin. Agar
Baxalım, məncə 100% endi şey 100% deyim. 90% cavab verdiniz, lakin 10% cavab verə bilməsiniz, olmazdı mümkün. Endi şey məncə şey bu tələbədən kəlib çıxıb junior kəlib dediniz, hələ şey mənim şəhərdən kəlib çıxıb bu endi FM-də var, qoğan cavabdan pul çıxıb tələbədən kəlib çıxıb oğradı. Rahmat Maxsdagi. Shu joyi deb dinarsa yani eski tushib qoldi. Kanalda yozmagan edim. Chunki kanalda ko'p va'dalarni berdim, amalga oshira olmadim. Shuning uchun va'da bermasdan qilmoqchi edim bu ishni. Do'sto, React bo'yicha bu qoz ko'rayotgan 22 odam uchun eksklyuziv. Kanalda xudo xolasa yaqin orada React bo'yicha suhbat olish boshlaymiz. Mock intervyuni o'tkazamiz. JavaScript bo'yicha Josh Developer degan anaqa ukamiz bor, epamda ishlaydigan middle razrabotchik bo'lib. U JavaScriptdan olmoqda, men Reactdan anaqa olmoqchiman, suhbat olmoqchiman, mock intervyular onlayn formatda. O'shaning uchun xudo xolis bu narsa kanalda e'lon qilinadi va tanlab olingan odamni men o'zim suhbatdan o'tkazib ko'rib, keyin videosini Human Codes kanaliga, YouTube'ga joylayman. Uni qolgan odamlar ham ko'rsa bo'ladi. Endi bitta savol. İkita adam ketma-ket soruşken eken İngiliz dilini EPAM'a kiriş için bilish kerakligi haqida. EPAM'a İngiliz dilini bilmezden kiriş ilacı yok. En kamida şu B1 level'de, cipher boyunca hisoblaydigan bo'lsa, B1 level'de bilish kerak. Bu mesela siz suhbatdan o'tayotgan paytingizda ham iloji bo'lmay qoladi. Chunki men o'zimga rus tilida gapiradigan odam tushgan, men suhbatni rus tilida topshirganman. Iloji boricha har doim suhbatlardan rus tilida o'tishga harakat qilaman. Ingliz tilim ham yaxshi, lekin rus tilim undan yaxshiroq bo'lgani uchun rus tilida o'tishga harakat qilaman. Lekin sizga agarda rus tilini bildingiz, faqat rus tilini bilasiz, ingliz tilini bilmasdan topshirib qo'ydingiz, sizga ruschaga gapirmaydigan odam tushib qoldi, u paytda suhbatda o'zida уже choforishlik mumkin. То есть, ingliz tilini bilmas ekan va hokazo va hokazo. To'g'ri kelmaydi bu narsa. Shuning uchun ingliz tilini B1 levelda bilsangiz, topshirsangiz bo'ladi. Qachonki sizni faqat rus tilini o'zini bilsangiz olishligi mumkin. Siz juda ham kuchli seniorsiz, lekin ingliz tilini yaxshi bilmaysiz. Bilasiz qaysiki reading, listeningiz yaxshi, ya'ni eshita olasiz, o'qa olasiz. O'sha paytda sizni ishga olishligi mumkin. Bu ham men o'zimdan kelib chiqib aytaman, bu kompaniyaning qatidadir yozilgan qonun qoida emas. O'sha paytda ish berishligi mumkin. Bu ham noma'lum. Lekin faqat rus tilini o'zini bilib, mana Temurbek so'raganlardagi EPAM'ga ishga kirsa bo'lmaydi. Xo'p. Sizlarga ko'z yumib, qo'yishadi. Bu yerda bizga foydali taraf bor. Bu kamchilik doğru böyle de uçan gibi kuzu yok işgahın para kıladı diye. Şuna kadar mı? Şuna kadar. Şuna kadar kurgan adamlarım var. Nesilini yaxşı bilmiydi. Lekin okaliydi, iştahliydi. Lekin işgah alışken. Ben uçandan kep çıkıp et olma. O narsa belki kana kadar içki kurslarını okuysan, nesilini organizan, keyin ya ders işliysen de şuna kadar shart bilan olishgan bo'lish mumkindir. Menga endi unisi qorong'u. Salom berganlar, hamma chatda salom berganlarga va alaykum assalom. Rahmat. Keyin yana belgilab qo'ygan savollarimiz bo'yicha RxJS haqida savol so'ragan bitta do'stimiz bor ekanlar. RxJS mana maqsadga menimcha ishlatib ko'rmaganlar. React yoki maqsadga ishlatib ko'rganmiz RxJS haqida. RxJS'ni React ichida. O'sha yo'q, RxJS ko'z yumib o'tib ketganman, lekin RxJS ba'zilar hali menga qiziq tuyuladi, lekin ko'plarni maqtar bo'lganini aytishdi. Ko'z yumib turib, proyektda qo'llana qilish niyat bor ekan. RxJS endi yaxshi bir tegirib o'zim hali agarda RxJS'ni o'rganmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, o'rtoqlar o'sha boyga yetib o'tgan Vladimir Mininning kanalida RxJS bo'yicha juda ham yaxshi video bor. Men o'zim to'g'risi oxirigacha ko'rmaganman, lekin o'zingizlar o'qib
to'roq ko'rib tushunmasangiz bo'ladi. Idea nimadaligini. RxJS ko'proq Angular da ishlaydigan dasturchilar ishlatishadi, chem React'ga qaraganda. Hop, frontend tutorials boydan beri view deb qo'ymadilar. Hop, view haqida gapiradigan bo'lsak, EPAM'da view'da ishlaydigan razrabochiklar ko'p. View'da ishlaydigan o'zimni do'stim ham bor, Izzatilloh Qanoatov degan. Shu do'stim bilan view haqida suhbat qilamiz deb yozda etuvdim, u narsa qolib ketdi. Xudo xolisi u narsani obligatsiyasini qilamiz. Izzatilloh Samarqanddan Toshkentga qaytib kelishlari bilan view haqida qilamiz. EPAM'da view razrabochiklar juda ham ko'p. Va ularni ham ishga olishadi. View ni o'ziga keladigan bo'lsak, men view haqida bir yaxshi yomon gap ayta olmayman, chunki o'zim o'qib o'rganib qanaqadir real loyiha qilib ko'rmaganman. Maqsadganda ham xuddi shunaqa bo'lsa kerak. Maqsadgan ham bancha anaqa anglashilmasa, maqsadgan birinchi Angular o'rganganman, Angular 1, Angular JS. Men Vue'da ham boshini o'rganganman, Vue'da ham ishlaganman. View'dan keyin React o'rganganmanda. Shu payt endi boshda chiqqan paytidan o'rganganmanda. Shu Angular JS, Angular 2-chi versiyasidan chiqqan payt keyin Vue'ga o'qilgan. Vue'da ham ishlab o'qiganman. Lekin jamoqa katta loyihalar o'qib joy yo'q. Vue.js, React.js ko'pdi. Lekin hali YouTube'da hayolni ko'rdi. Vue.js dokumentatsiyasi lekin zo'r qilingan. O'shasi yoqadi. Vue.js dokumentatsiya mo'shni. React'da endi sal uncha emas, hozir yangi dokumentatsiya yozishyapti React'da. React.js masalan hozir beta adashmasam shunaqa beta react.js.org. O'shanda yangi dokumentatsiya yozishyapti. U yerda endi sal chiroyliroq qilishni boshlashdi. Yaxshiroq. Lekin o'sha Vue.js dokumentatsiya zo'r, dokumentatsiyadan o'rganib Vue.js ko'p narsani o'qisa bo'ladi. Yuzasan zo'r. Xo'p, Mirusmon Yusupov degan do'stimiz borlar. Mirusmon, sizni o'zingizga alohida yana Telegramdan yozib yuboraman. Yozganingizni endi ko'rdim. Uzr, javob bera olmay qolman. Tilga keladigan bo'lsak, tepada Mirusmon savol bergan ekanlar. O'zingiz qanaqa qilib o'rgangansiz? Okay. Yokida birinchi qaysi tilni o'rganish maslahat berasiz? Men o'zim birinchi o'ylab C++ o'rganganman, majbur bo'lganman universitetda, chunki JavaScriptdan boshlashmagan. Juda ham qiynalganman, menga yoqmagan. C++ to'g'ri object oriented programming degan fandan fail olganman men. Ochiqchasi ketishim mumkin. Har doim aytganman, C++ yoqmagan, yoqmaydi hozirgacha, lekin zo'r til. Haqiqatan biladigan odam bo'lsangiz, mening o'zim akam ham EPAM Systems kompaniyasida ishlaydi. Kenayman Samsung Electronics kompaniyasida 5G texnologiyasi bo'yicha ishlagan komandada bo'lganlar C++dan foydalanishadi. Juda ham katta narsalarni ustida ishlayotgan bo'lsangiz, to'g'ri. C++ ishlatsa bo'ladi, lekin men C++dan o'rganganman, menga yoqmagan. O'zim qiziqib to'liq emas, to'g'ri, nisbatan qolgan tillarga qarab nisbatan ko'proq o'rgangan JavaScript, undan keyin Pythonni o'rganganman. Pythonni hozir to'g'ri bu narsa yozib bera olmasligim mumkin, lekin Pythonni unaqa ingliz tilini bilsangiz bo'ldi, to'g'risi. Bundan tashqari programming o'zini tushunsangiz, pasti bir xil narsalar i oxiriga tochka vergul qo'yilmaydi, shunisi yaxshi. Pythonda. Men maslahat beradigan narsam, lekin Pythonni o'zini o'rganish. Birinchi til sifatida. Chunki agar JavaScript deydigan bo'lsam, noto'g'ri bo'lgan bo'lardi. JavaScript to'g'ri zo'r til o'rganishga boshlanishiga, lekin sal ko'proq narsani o'rganganingizdan keyin JavaScriptni keyin uyog'iga gursit boshingizga qiyin konsepsiyalar tushib qoladi. Shuning uchun birinchi tilga eng zo'r til Python deb hisoblayman. Maqsadki, xo'sh, birinchi o'zi qanaqa o'rgangansiz savoliga. Xo'sh, birinchi bo'lib endi men HTML CSSdan boshlaganman. HTML CSS o'zidan o'rganib dasturlash tili deyilmi maqsadga HTML CSS. Hozir dasturlash tili demaganlarga men shunaqa qilib boshlayman. O'zingiz qanaqa o'rgangansiz deb hozir endi React'dan kelib chiqqan qo'yaman. O'sha HTML CSS, keyin JavaScript, JavaScriptdan nima qilardi? O'sha boshlagan paytimda JavaScript faqat data chiqarib olardingiz, yoki document write qilib, o'sha contentingizni chiqarib bera olardingiz. Javonchalar mo'shni ishni qila olmasdi. Sirlar ochilib ketadi.
Sırla açılıp git vattı değil mi? Başta JavaScript'ten başta işleri bilin dersen şey hazır dersen hazır. Zor bir işler şey böyle. Başta şu para ano kladiyem bu şu sokak kralı şey tadiyem tadiyem bu şey ya. Zor bir işler şu işleri sesinden zor organinde şu buna design studio ki design studio kanka başını ama design studio şu proyekti dizayn studio emas, proyekt test kelib test ketadigan studiyadagi qilib olsangiz, nima qilasiz? Proyekt keladi, bir oyda qilib berishimiz kerak tepangizdan turadi. Bir oyda qilib berib, boshingiz biror tezlashtirish, test qilish kerak turadi. Siz shu bir oyda yoki 2 haftadan 15 kunda tez proyektni chiqarib, o'sha versiya qilib berasiz, versiya paytida chiqaradir, boshingizga JavaScript ishlatish kerak bo'lib qoladi. JavaScript ishlatganingizdan keyin nimadir o'sha slayderni qo'shish kerak, nimadir qo'shish kerak, qo'shimcha narsalar qilish kerak. Shu narsalardan tez-tez o'tib ketasiz. Bir oyda proyekt chiqasiz, 2 haftada proyekt chiqasiz, tez-tez chiqasiz. O'sha tempni ko'rasiz, o'sha temp orqali keyin o'sha dasturlashib qolgan seniorlar bo'lsa, seniorlardan o'sha tempda nimani ishlatish kerak, nimani o'rganish kerak, o'shalardan o'rganasiz yoki proyektni boshingizga tushgan paytda temp ko'rganingizdan keyin sekin-sekin nimani o'rganish kerakligini o'zingiz talabdan kelib chiqib o'rganib ketaverasiz. Temp bo'lishi kerakda boshida. Versiyani o'rganing, mana shunaqa joyini qidiring. Sizga versiyangiz foydasi qidirilayotgan joylarda qanaqa foydasi tegadigan joylarni qidiring. Agar unaqa joy topolmasangiz, o'zingiz o'ting shu JavaScriptga. JavaScript o'tama сразу ana o'sha o'rgangan narsangizni CSS, HTML bilan birga ishlatishdi. Quant o'tganda dasturlash tili bo'ladigan bo'lsa, u yoqni Quant o'rgatdi, shu C++, yoki Python'dan o'rgandingizdan, endi qolgan first recommendation C++ o'rganmaylardi. Ha, o'rganmaylardingiz, ha, uzr. O'sha dasturlash tilidan boshlasangiz, o'sha nima asosan logikani logikani tushunib boshida endi ana dasturlash tili kirishdi. Asosiysi shu logika. Mana bunaqa narsa kiritaman, mana bunaqa narsa chiqishi kerak. Yoki bunaqa ma'lumot kirsa, bunaqa ma'lumot chiqishi kerak, bunaqa kirsa, bunaqa chiqishi kerak. O'shandan kelib chiqadigan bo'lsak, o'sha logikani o'rganib olish uchun haligi boshda aytib o'tganimizdek, sizni o'rganadigan odam nima aniqlayapti, o'shandan o'rganing. Agar uni o'rganadigan bo'lmasa, o'sha mashhurini toping, o'shandan logikani prosta tapetib o'rganing, o'shandan keting. Xo'p. O'zini o'rganayotgan bo'lsa, men o'sha C++dan dasturlash o'rganayotgan bo'lsa, JavaScriptdan tashqari C++ga o'tilgan, C++dan keyin C++dan address emas. Ha, PHP ni C++dan olib PHP ga, PHP keyin C++, uni PHP ga ham address emas deyman, lekin ham ishlab o'tgan, lekin bekinchi emas. C++dan ham address emas. Chiqib dasturlashtirishga kirib oladi. Masalan, lekin PHP ham masdagi anaqa uzrga gapingiz bo'ldim. Cho'zib oldim. Sal cho'zib yubordingiz, uzr. Shu oxirgi savolingizga javob bersangiz, streamni tugatib qo'ysak. Asomiddin ochilib bir necha marta yozib turib, juniorlar uchun ishga kirishga qaysi joyni maslahat berasiz? Boshlanishga javob uchun oldindan rahmat. Rahmat sizga ham savol uchun. Xo'p, Asomiddin, siz savolingizga to'g'risi javob bera olmayman. Aniq qilib nimaga desangiz, men O'zbekistondagi yoki Toshkentdagi har bitta ishxonani otini bilmayman, mana shunaqa kiring deb aniq aytish uchun. Obshiy aytishim mumkin. Kichkina kompaniyadan junior bo'lib boshlagan yaxshiroq deb o'ylayman. Men o'zim ham kichkina kompaniyadan boshlaganman, maqsadim ham kichkina kompaniyadan boshlaganlar. Shuning uchun kichkina kompaniyada baribir nimasi yaxshi bo'ladi? Sizga proyekt berishadi. Proyekt bergandan keyin siz ko'proq o'zingizni ustingizda ishlashingizga qo'yib berishadi va eksperiment qilib ko'rsangiz bo'ladi nisbatan. Katta kompaniyalarda sal bu narsa qiyinroq. Nimaga desa, katta kompaniyalar уже ko'proq bilimi bor odamni ishga olishga harakat qilishadi. И kichkina kompaniyada nima butun boshli proyektni bo'yningizga qo'yib qo'yishadi. Bo'yningizga qo'yib qo'yishadi butun boshli proyektni. Junior bo'lsangiz ham kichkina kompaniyada mana Maxsda kamdan ham xuddi shunaqa bo'lgan, menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. O'sha narsani boshingizga har xil devorlarga urib, tezroq o'rgansangiz bo'ladi. Shuning uchun kichkina kompaniya. No. Proyektlik tez kelib, tez ketadigan joylarda o'rgansiz.
tez-tez o'rganib, o'sha boshingiz devorlarga urilib-urilib, buni ishlatish kerak ekan, buni ishlatmaslik kerak ekan, bu narsa bu joyda bo'lmas ekan, bo'lsa yaxshiroq ekan deb o'zingizni o'rtib borganingiz yaxshiroq. Agar hozir katta kompaniyada boshlagan bo'lsangiz, nima bo'ladi? Katta kompaniyada boshlagan paytingizda sizga sizga kichkina joyni beradi, mana shu joyga javob berasiz, shu joyni qilib ketirishingiz kerak bo'ladi. Bo'ldi, shu joyga anaqa qilasiz. Endi o'rinmi yo'qmi? Men shunaqa qilganman yoki manimcha katta narsaga javob beraman, javobgarlik bo'yniga qo'yib qo'yaman endi juniorda ham. Kichkina narsa beradi, mana shu narsani qilish kerak, mana buni qilish kerak, buni qilish kerak, mayda shu narsalarni berib, zadachalarni berib, o'sha zadachalarni rutinalarni endi seniorlar qilgisi kelayotgan desa ham agar qilgisi kelayotgan narsalarni juniorlarga bo'lib-bo'lib to'g'ri yo'lni ko'rsatib olib, mana bu deb anaqa qilish mumkin. Lekin bu variant ham zo'r, lekin o'zingiz anaqa qilganingiz ham zo'r. Birinchi o'rinda shu joyda aytish kerakki, birinchi o'rinda kattami kichkinami ishga olgan joyga ishga kirish kerak, chunki juniorlar ishga kirishi sal qiyinroq. Shuning uchun shu narsani inobatga olinglar. Oxirgi savol dedi, mayli, mana shu Adhambek Yusuf savollari yoqdi. Epamga imtihondan yiqiladigan bo'lsa 3,5 yilga zapret qo'yarkan deb. Unaqa emas o'rtoqlar, unga ishonmanglar. 2 oydan keyin qaytadan topshirsa bo'ladi. 3 oy uzoq. 3 oydan keyin topshirsa bo'ladi, suhbatdan qaytib o'tsa bo'ladi. Siz bilan ishlagan anaqa rekruter sizga 3,5 oydan keyin agarda vakansiya bo'ladigan bo'lsa o'zi yozishi mumkin yoki o'zingiz yozib yana qaytadan suhbatdan o'tib ko'rishingiz mumkin. U narsani anaqasi yo'q. 3,5 yil degan joyi yo'q. O'shaning uchun bu narsaga ishonmanglar. Xo'p. Shu bilan 3 soat 11 minut davom etgan uzoq streamimiz tugaydi. Hammanglarga boshdan oxirigacha ko'rgan odamlarga juda ham katta rahmat. Shu 20 ta bo'lib turganiga odam xursand bo'ldi. 14 tagan tushib ketib qoldi. Eng ko'pida 50 taga chiqqan edik. Rahmat. Soat 11 da 11 minut o'tdi. Hammanglar yaxshi dam olinglar. Ko'chada juda ham kitob o'qib, nima desa bo'ladi? Ko'z yozadigan havo bo'yot kerak ekan. Men oynadan qarab keldim. Shuning uchun har doim juda ham bir lirik chekinish bilan tugatmoqchiman. Yo'q, she'r emas. Topless degan kanal bor, rus tilida YouTube'dagi. O'sha yerda prokachivayte svoyi mozgi deb aytadi. Har doim stream tugayotgan paytda har doim yangi narsani o'rganinglar, yangi narsadan o'rganishdan to'xtamanglar va qo'rqmanglar. Har doim qanaqadir natijaga erishasizlar. Hammaga rahmat. Stream kirganlar uchun video yozib olingan va u YouTube'ga qo'yiladi. Keyin yana videoni tarqatib, o'zingizlar qaytadan ko'rishinglar va boshqa insonlarga tavsiya qilishinglarni iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Hammaga rahmat. Maqsadga siz ham gapingiz bo'lsa, sekin. Xo'sh, hozir ichingizga mana ham xayolimga ketdim. O'sha o'rganishdan qo'rqmanglar. Hozir savollar bo'ldi. Buni o'rgansam yaxshi bo'ladimi? Buni o'rgansam qanaqa bo'lar ekan degan unaqa menimcha savollar oldingizda tursa, qaysi mana React qilindimi, Reactdan savol bera oladigan odamingiz bor yoki просто o'zingiz unaqa odamingiz bo'lmasa ham просто mana shunda ko'ryapsiz, просто o'rganing, bunaqa mashhur mashhur uchtalik kiradigan desa Angular va Vue'ni React o'rganadigan bo'lsangiz, mana shu uchlardan bittasini yoki sal pastroqda ham bo'lsa o'rganing bo'ldi. U yog'ini o'rgan qilmaydi, o'ylamaydi, просто o'rganing, o'sha bibliotekada usta bo'ling, ishingiz ustasi bo'ling, u yog'i keyin har doim ish topiladi. Bilmadim. Shuni aytib o'tmoqchi edim. U yog'ini qo'rqmanglar, o'ylamasdan mashhurman, zo'r deb eshitdim, o'shani o'rganing. Lekin bitta narsani boshlab qo'yib, boshqa tashlab ketib, boshqa narsani o'rganish unaqa qilmaydi. Bitta narsani boshlang, o'shani oxiriga yetkazishga harakat qiling. O'shanda natijaga erishasiz. Xo'p, rahmat hammaga o'rtoqlar. Ko'rishguncha xayr, live streamlarimizda sog' bo'linglar, omon bo'linglar.